Assalomu alaykum. Uyg'ur choyxonasi suhbatlari programmasining aziz ko'ruvchilar. Bugun 2026-2 oyning 15-kuni bugungi Uyg'ur choyxonasida naq maydon suhbat programmasida Uyg'ur restoranchiligida kimlik kirisi haqida suhbat olib boramiz. Bugun biz bu Uyg'ur diasporasidagi Uyg'ur oshxonalarida faqat tamoq madaniyatimizni emas, balki shu tamoqlarning keyniga yushirilgan milliy kimligimiz, g'ururimiz va siyosiy mas'uliyatimizni munozara qilish uchun bu ekranga professor jamiyatshnos doktor professor Abduchel Qarliq muallimni, uning keyindan Londondagi Atlas Uyg'ur restoranining xo'jayini Muqaddas xonimni, Germaniyadagi Yipak Yili Uyg'ur restoranining xo'jayini Hasanjon apandimni taklif qildim. Hammamiz bilamiz, Uyg'ur oshxonalari diasporadagi Uyg'urlarning dunyoga ochilgan darajasi, madaniyatimizning elchisi. Ammo yaqinqi mezgillarda ba'zi oshxona xo'jayinlarining erkin dunyoga turibmi, zolim Xitoyning tashviqotiga moslashib, Xinjiang atalg'ularni ishiltishi, Xitoy xaridorlarga haddidan ziyoda qo'shamat qilishi jamiyatimizda norozilik va kimlik kirisida kuchli savollarni paydo qildi. Mana bugun biz suhbatimizda bizni jiddiy o'ylantirayotgan, diasporada g'ulg'ulayotgan Xitoyning tashviqotiga moslashib, Xinjiang tashviqotining kuchayib ketishiga qarshi va bo'layotgan shu reallikimiz echish ahvoliga qarata suhbat olib boramiz. Bugungi suhbatni ibdirishdan ilgari avval mishalki bir naq maydon suhbatida qatnashgan aziz mehmonlarimizni va qisqacha bir o'zini bir tunishtirib etsa, anikan suhbatimizni boshlasak. Kechiring qarindoshlar, bugun shu ekran to'g'ri nima qilib qo'yguncha texnik masala chiqib, yarim soat kechikib qoldi. Buning uchun sizlardan kechirim so'rayman. Xo'sh, endi ekranga kelganlar bir qisqacha bir o'zini bir tunishtirib etsanglar, Abdurashmonim, xo'sh. Sizdan boshlaylik endi. Assalomu alaykum. Ekran oldidagi diaspora Uyg'urlari va Uyg'urcha tushunadigan boshqa millat mansublari va shundaqla bizni kuzatayotganlar. Abdurashid Qarliq men shu. Bu programmaning diasporadagi Uyg'ur yemek içmek ticareti ve bizimki kimlik quruluşumuzga təqdimmi musbat, təqdimmi yaxşı sebeplerge sebepçi buluşunu ümit qilaman. Rahmat. Rahmat. Xo'sh, Muqaddas xonim, siz bu ekranga butunji qatim chiqishingiz, siz bir o'zingizni tunishtirasiz. Assalamu alaykum. Ekran oldidagi barliq qarindoshlar, mana shu vaqt xayrlik bo'lsin. Men Muqaddas Yodgor, Londonda Atlas Uyg'ur restoran ishlatyapmiz. Rahmat. Xo'sh, Hasanjon apandim, siz bir o'zingizni tunishtirib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Bütün dünyadaki Uyg'ur qarindoshlarim, hammalarning shu vaqti xayrlik bo'lsin. Men Germaniyaning Stuttgart shahrida Yipak Yili Uyg'ur restoranini olib ketyapmiz. Rahmat. Rahmat. Bugun bizdagi maqsadimiz kimlarni quruq ayiblash emas, balki diasporadagi Uyg'urlarning qadr-qimmatini qanday qo'g'dash, milliy kimligimizni qanday qo'g'dash, saqlab qolish, ham g'arbliklarga, shunday yerliklarga milliy kimligimizni qaysi vaqtda tushuntirishning yo'llarini muloyiz qilish uchun yana Abduchel Qarliq muallim jamiyatshnos hammamiz bilamiz, bu sohaniki kasb egisi, shundaqla yana bu diasporada oshxona ochib Uyg'urlarning kulturini tunishtirayotgan oshxona xo'jayinini taklif qildik. Bunda biz avval bu suhbatni boshlashdan ilgari bir qancha bir videolar bor. Avval mush bir videolarni bir ko'z tutib, uning keyindan qaysilarni fikrlarim mana. 老板好，我今天来了，你好，你好，来，我待会儿我给你拍点东西哈。这是炒面片。老哥，你来开店开了多久了？已经6年了。6年了，新疆来的。新疆来的。哇，新疆来的阿达西啊。乌鲁木齐来的。乌鲁木齐，我看你店里这个外国的也有很多。
主要是外国人，哈萨克斯坦、这斯坦那个斯坦。对，这个国家还有那个巴基斯坦人，啊，还有那个班格拉斯人，还有哇印度人，印度的、还有美国人，美国人、还有中国人也不少。中国人也不少。先没来吃希过。望每一个朋友们平安。哎呀，谢谢谢谢谢谢。是的呀20个呢， ，20个馕，已经好了，现在过来就行了。30个馕30个馕，一个馕多少钱呢？一个馕5块钱。哇，你这个大生意啊，这一批。这个面看起来很辣，我就吃这个 ，very nice。家常拌面，辣子肉拌面，nice。特别香，这个里面有冰糖，还有那个各种各样的藏红花。张红花，我闻起来很香。谢谢老板。辣子肉拌面出来了啊！超级辣的吗？超级辣的辣子肉拌面。超级辣的辣子肉拌面，这个辣子肉拌面你怎么吃知道吗？怎么转？能辣死人吗？我很喜欢吃辣的。爆辣爆辣好辣 ，OK，来，乌鲁木齐维吾尔人爆辣拉面。爆辣拉面。你看，哇你看，哇，厉害不厉害？厉害，我尝尝。你看，哇全是劲儿。哇，厉害！锅油肉拌面，我先搅拌我先搅拌。搅拌。你跟你说话，我跟你讲话，我也有点新疆味儿了。我的四个。新的老板。哇，这个锅油肉拌面在中国也得20多块一份，20-30块一份啊。我们在这儿便宜啊，18块，18美金，一样，挣美金花美金，一样。你看全是肉，全是肉啊！全是肉。我看尝尝辣不辣？老板说是巨辣的。可以，我尝尝。 Bu Nurlan alilermine valla. Kol uzatılgan alilermen. Biz koyuyor bemi. Biz sonun şogun ladı miye. Çünkü say. Biz 全是肉，尝一尝我们的，你们开心。 Mana bu bir video mana hem de yani bir video var mı ya da mana bu yani bir video. Ma ne muhterem taze. Bu Belgiya Serbiyanın Belgrad'da açılgan bir başkan eke. Mana bir krep bakaylık. 6个民族，我是维吾尔族。中国有一个美丽的地方叫新疆，我把新疆维吾尔族餐厅开到了塞尔维亚贝尔格莱德莫斯科酒店旁边，欢迎大家来做客呀！我在 Artyom 新疆维吾尔族餐厅等你们。 Mana bu ikinci video. Yani birisi miyede
大家好，这是正儿八经的乌鲁木齐炒米粉，还有我们刚从乌鲁木齐寄过来的炒米粉调料，机会难得。来，我们来尝一下，来看看啊，这个粉它也是实心粉，刚从乌鲁木齐寄过来的，它不是空心粉，特别好吃。又香又辣，想吃辣的还可以加辣。欢迎大家来天山美食，在纽约曼哈顿中城。 Mana hozir biz yuqorida 4 tane nimni 3 videoni ko'rib chiqdik. Bu 3 videoniki ma'lum. Biz yuqorida hozir 3 tane videoni ko'rib chiqdik. Bu videoniki birisi New Yorkdagi Nurlan oshxonasiniki xo'jayini Mirahmatniki ko'ryapmiz. Oshxonasiga tamoq yeydigan yergacha Xitoylarniki kirib ona bilan ko'rishib va paranglashib ko'rdik. Ana yana birisi Serbiya, Sharqiy Yevropadagi Serbiyaniki Belgrad shahrida ochilgan yana bir Uyg'ur oshxonasi ekan. U o'zini tahrirlanib turib mustamlik nomi qo'llanib tushuntiryapti. Yana birisi Amerikadagi 11 Uyg'ur oshxonasiniki xo'jayin ekan. Uning ismini bilmadim. Umi nihoyatda hayajonlanib turib so'zlab tushuntiryapti, ko'ryapmiz. Endi bu yerdagi oshxona yolg'iz bular emas. Bu yer deganki bu nimada ikki dona oshxona xo'jayinni, restoran xo'jayini taklif qildik. Endi avval bir restoran xo'jayinlaridan boshlaylik. Sizlar yemak-ichmak tijorat qilayotgan Uyg'urlar, oshxona xo'jayinlar bo'lishibdilar bilan tuvalik yuqorqi videolarni, mushta videoni ko'rgandan keyin bunda qanday his tuyg'uda bo'lasizlar? G'arbda Xitoy menga zulm qildi yoki Sharqiy Turkistonni qirg'in qildi deb panolik tilgan bir Uyg'urning ochgan restoranining vijkisini va tamoq tizimlikni yashayotgan davlatlarning til yezigi bilan emas, Xitoycha qilishi, hamda Xitoy xaridorlar qizg'in bo'lish maqsadida o'zini Xitoylarga Xinjianglik deb tunishtirishi va ziyoda qo'shamot qilish masalasiga qanday qaraysizlar? Xo'sh, Muqaddas xonim sizdan boshlaylik. Biz oshxona ochayotgan 8 yildan oshdi. Hamda shu vatandan shu nimalar bilan chiqib ketgan, chet elda yashayotgan, chet elda biroz daha erkin yashashimiz kerak albatta. Bizim ham 8 yil bizning beshimizga jiqishlar kelgan bo'ldi. Ama hech bir zaman Xitoylarga qo'shamat qilib o'tmadik. Keldik restoranga albatta. Xitoylar bor. Jiq kelmaydi bizning boshqa bo'lgida bo'lganligi uchun biz yashayotgan bölgege Xitoylar markaziyat bo'lmaganligimiz uchun ko'proq xaridorlarim shu an bizniki inglizlar, yerliklar, boshqa musulmonlar. Xitoylar manchuncha keldi, ama shu normal yeb, tamog'ini yeb ketdi. Hech bir zaman ham undaq qo'shamat qilib, biz Xinjianglik deb qilib ketmadik hamda. Qilmaymiz hamda ishimizdan kelmaydi, men bo'lsin, men yo'ldoshim bo'lsin. Hamda videoni ko'rib ko'nglim yerim bo'ldi. Hamda insonlardan xafa bo'lmaslik kerak deb, ularning balki boshqa o'ylig'ini vardi deb, yaxshi tarafdan o'ylasak bo'ldi, boshqa deydigan gapim yo'q. Ortiq gapning nimasi yo'q ham. Endi aşağıdaki bizim sizlerden oshxona ochgan bo'lgan o'zingni bilsa bir oshxonaniki tamoq yeydigan yeri, tamoq hozirlaydigan yeriga endi aşağıga kirib ko'rishib bir nima qilishni qanday tushunsak bo'ladi? Men shaxsan men ruxsat qilmayman. Hatto bu nimalar emas, bizning nimalar chiqma, chet elning BBC deymiz, TRT'larga chiqdik. Qanday intervyu qilganlar bizni jiq bo'ldi. Men oshxona ichiga hech bir zaman ruxsat qilmayman. Hala o millatni ham Xitoylarni texmo hatto ichiga men hech bir zaman ruxsat qilmayman. Normalda ham oshxona ichiga kirishmi, tamoq yeydigan yerga kirish, bu yerda Angliyaning qonuni bo'yicha tozalik ochisidan to'g'ri emas normalda. Rahmat. Hasan Jafan'dan sizin bir hem de Uygur oshxona xo'jayini o'sibdingiz bilan sizin Uygurlarniki taom medeniyetini Germaniyada tunishtirib oshxona ichib kelyapsiz. Siz yuqorqi videolarni ko'rdingiz buni. Bu haqda sizning ko'z qarashingiz qanday? Bu haqda Muqaddas xonim deb o'tgandek
Endi birinchi shart oshxonadan keyin tomoq etadigan yerga boshqa oshxonada ishlamaydigan insonlarning kirishi cheklangan. Tekshiradigan odamlar bo'lib kelib qolsa-mu, nima ishing bor deb so'raydi, nima ish kirdirsa deb so'raydi bir. Endi ikkinchisi Xitoyga qo'shamət qilish masalasi kelgan vaqtning o'zida bu nihoyatda achinishli bir masala. Shaxsan men kirishga hech qanday bir qarshiligim yo'q. Uni nurg'unlagan insonlar tijorat, aqdi ko'kdi deb har xil yo'llar bilan aqlaganlar bo'ladi, qarlaganlar bo'ladi. Yani biz haqni aqlashdan, haqni qarlashdan burun biz nima uchun mashalga tushib qoldik degan narsani o'ylab o'qishimiz kerak. Yani ben jiq o'ylandim bu masalaning o'zida, eng oxirsida meniki chiqargan xulosam bu qulluq deganni ashundaq narsa ekan. Yani bugun Uyg'ur jamiyatimizda butun dunyoga qarab nazar solib kelsakmi, eng itoatkor qullarning biri ekanmiz. Xitoydan qancha ming kilometr uzunda bir dunyoda, erkin dunyoda yashagan bo'lsakmi, jismimizni ko'tarib kelgan bo'lsakmi, ruhimiz yana qul bizniki. Xitoycha gezib o'lib kelgan xiridoninki ko'ziga xitoychani tiqib, meni Xitoy ani qildi, mani qildi, aqdim, ko'kdim deb demagan gaplarimiz qolmadi. Ammo amaliyotda yana biz Xitoydan ümitni uzanmaydiganligimizning o'zini chet elliklar ko'rib yetkilik. Bir ikkinchisi millat tuzalmaguncha illat tuzalmaydi deydigan gap bor. Biz Uyg'ur millati bo'lish sifatimiz bilan bu illatga 3-5 odamga tashlab qo'ymay, shu millat, shu vatan mening urf odatimizni qo'g'dash hammamizning majburiyati degan asosda biz o'rtaq kuch chiqarishimiz kerak bu masalaga. Biz o'rtaq kuch chiqaramagan chaqda bizning milliy madaniyatimizni bular oyoq ostiga turib, har xil usullar bilan g'ururimizga tajovuz qilishlik. Butun Uyg'ur millatininki. Men shaxsan men shunday tushunaman. Men faqat bir odamga emas, do'ppa Uyg'urga xos, lag'man Uyg'urga xos. Ya bu bizning xosligimizni o 5 odamning chiqib u yerda bu yerda deyishning o'zi to'g'ri emas. Yani har xil usullar bilan Xitoy digizadi bularning o'zini. Biz shuni yo'l qo'ymasligimiz kerak. Boshqa millat qilib qolsa uni eg'izga og'il olmaydigan tillar bilan tillaymiz, ammo o'zimizning millatiga kelgan chaqda hech nima demaymiz. Biz yo'qilayotgan, o'zimiz yo'qilayotgan, madaniyatimiz yo'qilayotgan, ham yo'qdim deyotgan bir davrda yashayapmiz. Biz saqlash uchun biz tik turishimiz kerak. 3-5 insonga emas, hammamiz tik turgan vaqtning o'zida biz saqlab qola olamiz. Rahmat. Bularning hech birisini to'g'ri deb qaramayman. Rahmat oshxonlarga hamda bu g'arb tijorat qilayotganki hamma odamlar kirib tijorat so'rni olgan ekan Xitoylar boshqa millatlarmi deganda sizlarga oshxonlar kirib sen Şinjanlıqmı Şinjan dunyoga Uyg'urmi u bu deb Xitoylar sizlardan so'ramdi. So'rasa qanday javob bersizlar? Muqaddas xonim sizdan bir boshlaylik bu vaqtda. Yangi aşqa vaqtlarimizda birinchilari kelganlar bo'lgan. Çoğu aşı konsuldan deydi, hem yerden izlep kelganlar bo'lgan bo'ldi, vatandan izlegan bo'ldi degandek. Rost gapni qilsam, menimde u chog'da yangi aşqa vaqtimizda, birinchi yangi aşqa vaqtimizda balki bizda hozirgacha masalan bir qo'rqinish bor, ichimiz chet elda yashasaqmi, bir qo'rqishlar yashaymiz. O birinchilari men Şinjanlı qulchilik degan vaqtlarim bo'ldi. Ammo hozir kelib so'rsa, unda demdim demayman albatta. Nim qilib ketdik artıq, nim bo'lib. Hozir qo'rqmaydigan yerga keldim desam bo'ldi yani. Bunda sizning oshxonangizda tamoq tizimliklarida viskilar Xitoycha xatlar bormi? Şinjanda. Meni viskada hozirgacha, ammo viskani hamda biz boshqasidan o'tkazib olgan restoran bo'lg'achqa, biz shu o'tkazib olgan peticha hozirgacha hech qanday o'zgartish bo'lmagan. Menusida biz o'tkazib Xitoycha xatlar bordi. Onu bir 2 yilgacha o'ylab davom qilgan bo'ldik. Undan keyin menuni hozir Xitoycha xat yo'q faqat. Hamda viskada hamda o'zgartish oldi turyapmiz. Unga necha fursatimiz bo'lmay qoldi. Shu peti o'zgartib ham hozir ichilarini o'zgartib, ham viskada men eng qisqa zaman vaqtda uni o'zgartib o'tmoqchi. O'zgartish bir niyatimiz bor, pataqani o'zgartish daqqa. U men zaten necha yil bo'ldi shu o'zgartish niyatim bordi, shuni bir qilib olmayapmiz, hamda har xil sabablar tufayli.
Şäme ýakynda kılymzan. Onuň bu çet el için maddiyatmy nim boldyk o bir wewis 3 ýyllam baýa bir jyk meblag ketediken aýrym wewis algylam. Şoňlaşga onu sal nim bolup galyk. Şoňa hem iş kılıp en kısa zamança onu mena birinci kılgaýşym onu özgertip etme. Başga jätden hem de artykylykynda Şinjanlyk desem, hazır hiçbir ýerde Şinjanlyk, men Uýgur. Şerq Türkistanlyk dep, aza kokmay diýerýän nim sewiýege keldim desem bolýar. Rahmet. Hoş, sen cevap önemsizmi? Aşkan hocayını sizin başına kirip Xitayla sen Şinjanlık mı, Uygur mu, desesiz kanda cevap versesiz mi, tamak tizimlikinizde aşkanınızda Xitayca xatlar var mı? Ben bağanlığı kömegende ben bu vaxtıda. Kömey qarasam nəhayət və təxrinli şücadə bir Nəhmeydan söhbət qıp bəgəndəm. Kins özgərtdiniz bilmədik, əndi sizin bir anlayılıb bunu. Bizde Xitayca hiç kadar nesi yok. Ben şu chet elde bulup mu Germaniyada Xitayca aşkalla eçilip biz kısmı Xitayca ya yazıp tamak tizimliklerini Xitayca yazışga başlagan vakitnin özüde men nəhayət əfsuslanğandım. Ama vaxtıda dey desek bizning qo'limizda hech narsa yo'q. Qilib baxmadik o'zimiz. Mala bu narsani qilolmayla qilgan odamni ko'ramidi degan narsaga qolmaydi. Fitna fasod teridi debmi qolmasin. Hep men bir kuni qilib qilsam, men buni hech qanday qilmay turib, qisib bo'lamdiki bo'lmamdiki men shuni amaliyatim bilan ko'rsatay degan orzuyim bor. Uzun yillardan birisi. Men bir qancha yil dönerchilik qildim. Bu jarayonda tirishib yürüp bu seviyeye geldik. Bu aşkını açtık. 2024 9. ayının 20'si. Biz Xitayca yazmadık, hiç kandak kılmadık. Menü kartlarımızda mı Xitayca yok. Tamak tizimli gibi. Ama bizniki aşkınımız nəhayət yaxşı oldu. Eçiplik yıldan başlandı. Zaten Xitay mükemmeldi bizge. Konsulun Xitaylar kelgen buluşu mümkün. Ara sıra Eçip bir ay boğa vakitlarda Xitaylar kelgel başladı bizge. Hep de ahir zaten tuşup gitti şu milletullah. Oltuğda hiya yok. Onun için kim benim çoğun kızım aktivist Uygur milleti için kıldıgan imkaniyeti bilen tirişip kıldı. Kızım hep de ahir kildi. Vaxtıda üniversitede okuydu Minak'ta. Hep de ahir karışıp etti bizge. Karap körüp kızımın özünü Tunuyken Xitayla. Bu teröristin aşkanıske, biz bu teröristin aşkanısına qattiq barmaymiz deb çekilim koydu bizge Xitayla. Şu günden başlap torlarda Xitay yüzündeki torlarla bizni çekledi. Biz boykot qilamiz, Uygur bu Stuttgart'taki Uyguristan'a barmaymiz bula. Cumhur hükümeti karşı teröristlerin aşkanısı deb. Ama Xitayla qila aldı mı dese qildi. Bizge şunun dinkin Xitay kemmesliki başladı. Biz aldığımız karar piti verdik. Biz Xitaysiz, yani siz köydünüz. Bizim fridarımızdaki yerlik milletten. Biz Xitay 3 yıldan kiraş kılımız, Xitay 3 yıl hizmet kılımız, Xitay'dan başka millet tamak yemeydi deydiğen bir idea buluş mümkün Uygurlarda. Aslında koskaşkan adam yeydiğen neyse bu tamakın için. Xitay yemez. Eğer bu çetelliklerinin cek azlığı qarab yazdığı şüphep qalsa, qalsın millet cek yaşaydı, şunun milletinin hemesini tilge yetişimiz gerek. Biz Xitay'dan ağırlanmaydıgan psixikimiz boğaşqa, kul boğallığımız üçün lamla, maşı millet kirmese biz qandaq yaşaymayız deydigan halda biz mayolunu tutup alıptemiz. Ama Xitay'nın ki ben iki qetim nesini kördüm. Biri 2009'da Ürümçi 40. yılı boğa vakitinin özüde. Ben şu vaxtda birinci qetim eçilgan Minak'taki Teklimakan restoranda işlegen. Däl şu vaxtda işleydim. Şu vaxtının özüde bir Xitay kemidi. Xitay'nın hemesini çetlerde konsul baş kurdu. Nəhayət itaatkar millet Xitayla, özününki millet üçün. Barmay sədəbdi, qattiq kemidi şu vaxtda mı? İkincisine özəm köydüm. Minki gibi lık Xitay 3 gün. Peyşembe, cüme, şembe, yekşembe, 4 günde turuşup oturduğu yer yoktu. Bugünkü günde minki Xitaysiz oturduğu yer yok halga geldim ben. Bizde mi cek sorğallar oldu. Sile Şinjan'dan geldi anlamı o da. Benim ballarım zaten biz Uygur. Biz Şinjanlık emas Uygurlu dep cevap verdi. Ne dep soraysa dep.
Hattoki bizniki kütükçülük kıldıganlar çetellik ballamı var. Aşılardan mı soraptı? Bular qas millet depke Uygur depti. Uygur dese ya bular sana yalgan yakıptı Uygur emas dep. Şu Xitay yaşında qıptı. Ben baray dep qısam benimki kızımdan birisi ata siz yakımang men özem berip sözleşmeye ular bilen dep. Tamaqını apırıp aldı kuyup mavu Uygur'un tamığı man körüp baksan. Ma restoranın egisi Uygur. Depke üç Xitay yaşı turuplu kaldı deydi. Bir egizge kılanmay. Zaten eğer imkaniyetim bolgan bolsa Germaniyanın kanunu yolu koygan bolsa benim aşxanamnınki temi uzun. 20-30 metre gidek. Aştamdan 30 metre yerge Xitay milletinin aşxanamga kirişke qat'iy ruxsat qilinmaydi deb yazıttım. Endi bu yerda uni qilib olmaydi ki. Jiq surishti qilib baqdim. Etishdim burunmi surishti qilgan, aşqandan keyin surishti qilib baqdim. Sen bunu qılamaysa degan javoblarni olgandan keyin kasa bir xirida sifatida bo'lmasa asosan jihatdan bizga kelmaydi. Yani teşkilatlarımızdan hiçbirini yok değil mi Xitaycha? Yo'q, Xitoycha yo'q. Bizni Xitoylar terrorist deb tillagan siri, mening qizim uni o'zini tarjima qilib qo'ygandi. Nurg'un millat keldi bizga. Sizlar yolg'iz emas. Biz sizlar bilan birga. Ya biz qo'shiqashqanlam odamning yeydigan tamoqxona degan. Hamma millatninki. Bizden başka millet ne buluştuğun qat'iy nazar haq çokunmaydı ki. Kul emas ki. Ama bizde kul bo'lganligimiz uchun lamla itoat qilishga kun ketgankanmiz. Buni qilmasak kunimiz o'tmamdi yoki yegan ishganlarimiz chirimizga chiqmamdi, uni bilmadim. Onun uchun Xitoysiz qanday yashayman deb beliq suvdan arilib qolsa o'lganga o'xshash bizningki shu restoranchiligimizda Xitoysiz men qanday yashayman, Xitoy ekanmiz men qanday yashayman deb. Ma'lumla deganlar bo'ldi. Sen siyoset bilan tijoratni nimishga birlashtirib olsa deb. Ama men shaxsan tijoratchi, jenimni boqima, madaniyatimni tunishtirma deb chiqdim. Ama men siyosatchi emas. Ama men bir vatanparvar. Vatanni qo'g'dash, millatni qo'g'dash mening majburiyatim bor. Men bu majburiyatni ado qilish uchun qo'limdan keladigan har qanday ishni qilaman. Xitoyga tayanmasdan, Xitoyni sensiz qanday yashaymi demasdim. Men qanday yashagan vaqtida Xitoysiz bir yashaymi deydigan ideya bilan kurash qilaman bu vaqtda. Şuna men bularning hech birisini Xitoycha yozganimni to'g'ri deb qaramayman. Xitoy uchun xizmat qilib qonunga o'xshash yugurib yurgan insonlarning o'zini men bir g'alchi deyman. Undan boshqa nima deymiz endi. Rahmat Abdurashim olim, siz o'zingiz ko'z ko'ringan bir jamiyatshunos. Bu sahne kasb egisi. Ama jamiyat nuqtasidan qaraganda bir panolanğıç, yani bir siyosiy ma'qilgichiniki o'zini zolim bir tajovuzchi, yani bosqinchi Xitoyning mavqesida Xitoyning siyosiy vakillik qilgan hukumlari bilan masalan Jingo'liq, Xinjianglik deb tunishtirishi va oshxonasining maxfiyatligini Xitoylar butunlay ichib birishi qanday bir ruhiy holatning ifodasi. Buni odatdagi normal tijorat deb tushunishga bo'ladi. Endi hozir tanışıdım ben. Aldı bilan 3 videoni ko'rsatdingiz. G'ilpal, Ko'duq, anadan keyin bo'lgan Muqaddas xonim bilan Esenjon Begning izohatlarini tanışıdım. Ben yetib olgan manda ba'zi notlarım var. Bular qarab bular Abdurahim G'ani nima demoqchi? Belki bu insanların derdi nima? Tushunishga tirishdim-ku. Bunu cemiyatshunoslik nuqtasidan qaragan chog'imizda bu yerdagi sizning shikoyatingiz veya sizningki noroziligingiz veya Esenjonning beshiga kelganlar, Muqaddas xonim anglatgan ahvollar biraz cho'ng ramka qo'yilgan bo'lsa, bu Uyg'ur deb atalgan. Aldılan şunu deb o'tay, bu Uyg'urlar Xinjiangcha, Uyg'urchada so'zlagan sira siyaset desa qo'rqinchli bir narsa deb qilib siyosatga arash. Ya siz şu an do'ppini kiydingiz, siyoset qilyapsiz. Atlasni kiydingiz, siyoset qilyapsiz. Men Uyg'ur dedingiz, siyoset buning hammasi. Bu qo'rqib ketadigan narsa emas. Xuddi biz suv ichmasak yashayolmagandek,
ictimai hayatta, ticari, bütün hayatta siyasetsiz mevcut olan manimiz. Bunu bir yere koyuşumuz gerek. O kadar korkak gitişine zarurluk yok. Hem de çoğun ramka koyduğun bolsak, ameliyette 1955 yılı Şinjan Uygur Abdunum rayonu kurulgandan itibaren bizimki şu Bayatın Sencan'dan nemi soraptı. Şinjanlık meselesi biz Uygur diye baktı. Bu yerdeki mesele etnik kimlikini sormalı Oktay. Sen Şinjanlık mı derdi? Diye bir daha cevap ya Şinjanlık ya ben Şarkı Türkistanlık. Bunun cevabı bu kadar addi. Lakin biz tehice endikişlerimiz, korkuşlarımız, fobiya var. Bu tüpeyle biz az xatar ekildiğin cevaplarını biriş taraftarı risk nispeti tüven bulduğanlar. Şuna 55. yılda Şinjan Uygur Abdunum rayonu kurulgan çağda bir ramkılı sızılgan. Sen Türk emez, Musulman emez. Seninki müstakil devletin yok. Bunun ki seninki nimen? Cumhuriyet Halk Cumhuriyeti'nin içinde bir azsallık millet olup yaşaş. Bu sizilgen ramkının içi de Xitayla Uygur Abdunum rayonu degen muşu teritoriyanın içinde yol koygan bir mağrip politikası var. Kültür politikası var. Biz tehice Abdurrahimcan Sılı okugan ziyali ekranında neç programı kıldık. Kültürle medeniyetin farkını tekrar kılıp sizin tılınızı mı yerleştiremedik. Çünkü Şincanlıklarının tılı da medeniyet, kültür yok. Medeniyet. Bu nime degen çağda hukumlar arkalık mı dötleştiriş bizne. Asimilasyanınki en mühim tarifi Xitaycha asimilasyada namratlaştırış, yoksullaştırış. Tılda, estetikada, iktisada hem cihette yoksullaştırış arkalık bekindi kılıp ediş. Bekindi kıygan çağda sizde tirkişidigan bir küç kalmaydı. Özüge işenç kalmaydı. Şunun bilen nime başlaydı o degen çağda asimilasya degen narsa başlaydı. Bu asimilasya degen narsa bizim tılımızga yattıldan kirgen boğaçka taz manasını düşünmeyimiz. Nime dege okşap gitiş. Yani asimilasya kıyguçuğa kılınguçu kançaki okşap kesse, aşının okşaş gep kıysa, aşının okşaş yiyse, aşının okşaş hareket kıysa, asimilasya kıyguçu millet tekdimi hatırcam buldu. Şun bir yerdeki mühim mesele bizimki 1955'ten 2026 yıllık boğan ceriyandaki biz Uygur milleti, Uygur sözleydiğen şu Uygur tuğulgan rayonda yaşayan kişiler kanda özgür vatımız. Emniyeti siz koygan 3 video bizimki kimlik krizisimizni, bizim kançılık özgürep kitibatkanlığımızınki bir namayendisi. Mesela birinci videoda o dopki varan kişinin burutları var. Görünüşü, biyolojik görünüşü Uygur. Ama onunki mesela takdim kılış usulları var. Tonuşturuş var, sözlevatkan tıl var, o tılını sözlevatkan çağdaki beden tılı var. Mandaklı da, andaklı her xil hareketleri. Ondan keyin Xitayninki onun karta pozisiyası var. Pozisiya takdim kılıvatkan hissiyat bilen okşaş emas üstüge çıkıp alıdığan bir hissiyat var ayada. Hatta telaffuzda taklit kılıda Uygur'un Şinjan Xitayçısına. Davamlıq Şinjan degen narsani zo'lab ayadagi Jungo'nun aslidagi bir rayon ve bu rayonun kültürü hatta Uygur tamqı degenden ziyade Şinjan Fungvar degen narsa var. Taqdimli keyingi videoda ko'rinadi. Bu yerdagi astın üstün yani o statü mevqega qarasangiz az sunum kılıvatkan, takdim kılıvatkan doppuluk kişi bilen anın arasındaki bir hocayın bilen bir bekinda arasındaki narsani ko'rsatdi ve onunla yaxshi ko'rinish uchun, onu hoş kılış için mülazimette bazı çigra tanımaydı. Biz bunda hocayınlar Xitayning ichida o'qivatgan, xizmat qilayotgan chog'da ko'rgan bu Şinjan aşxonalar. Bunu ko'pincha Uygur aşxonasi deb e'lanadi. Amaliyotda Uygur aşxonasi emas. Çünkü o Şinjan Xitaylarninki 60-70 yıllık cereyanda şekillendirilgen bir Şinjan Fungvar deydigan narsa var. Biz bunu itiraf kılışımız gerek. Bu reallik.
O Şinjan Fınvır degeni Uygur Fınvır emas. O tamamen şalgıtlaştırılgan, kilecekte Uygurların aşının içinde yok tutulgan bir aldın tayarlangan bir ramka. Endi bununla kiriş kirmeslik sizinki kimliginizge bağlıq. İkinci video qaraydigan bolsak, o tamamen bu şilevgi menzu bu dep Xitay tanıştırıp o Jonğa menzu bolup. Onun da Uygur millet emas, Uygur etnos oluşu mümkün, Veyzurun boluşu mümkün. Enadın ki o kültürel Uygurluğun kültürünü ticarileştiriş arkalı aşağıda ne pul tepiş maksidi. Onun da milli sezgürlük, Uygurluğun ki manda Xitay'dan çıkırız vardı. O bu derdi yok ikinci video diksin. Ve onunki xeridar obyekti karşısınız o nemede tamamen cunguluk tek. Lakin videonun içi tamak yavatkalı qarap baksınız köpüncüsü bizim Garbi Türkistanlıkla otağında körümüz. Özbekler, Kazaklar. Hem de üçüncü videoya qaraydigan bolsak, o üçüncü videodakinin neme milletlikini bilgili olmaydı. O yüksek ihtimalle aldı burun Xitaylı işini tamamlagan. Başka yat millet olan takdirde mi? Onunki ilan kılıvatkan, Ürümçiden ek geldim, o bu degeni bizim Uygurla hiçbir alakası yok. Siz bu yerde bir aran buluşunuzun hiç kadar zürürlük yok. O sizden emas, aldı burun. Yani o Uygur o bu manda kılıp etti, o bir aran bulaşının zürürlük yok, o aldı burun özü teva bulduğun milletke, grupga, ramkık teva bolgan. Sizin tılınızın gep kılmalı. Sizge ait işlemi yok onun için. Fakat da Tianşen degeni işleti var. Üyede. Enadın ki hem de nemege qaytıp keldigan bolsak bu yerde ki meselege biz tehiçe mesela bizim ziyali katılımımızdı mı nurgun kişilerde tehiçe ikiden ayrılanmaslıkның ki ramkisi işide yaşaş meyli veya ki ağaç taraf direkt turuş eğir besigli. Şuna özümüzünki kültürel çigramızını, kültürel sepillerimizi sokuş taraftarı emas. Çünkü bizimki şunu bilişimiz gerekti. Biz bugün mevcudiyetimiz yani hayat mamatlıkta yaşavatkan bir millet karşımızda gayet zor iktisadi, siyasi hem cihetin gücü var. Hatta dünyanın ikinci bugün süper güç namzat olaqlıq bu Jonğa Xalq Cumhuriyeti degen devlet. Lakin bu devletnin ki özüge has yatlarının içinde yamraş kiniş stratejisi var. Bunun içindeki en mühim nesli nime degen çağda Xitayçı bildiğanlığı ma'lum. Xitay tilida en çıqqılıqı chastotusu yuqori söz çi, yemek, yiyiş degen gap. Bununki medeniyetininki merkezi bütün kültürel teşvikat heminesi qarap bakınlar edebiyatıga yemek içmek merkezlik bir medeniyet, Xitay medeniyeti dediğimiz. Çi de wong qo'yadi. Unda bo'lgandan keyin bizinki 1955 hatta 1980'lergacha Xitayninki tajovuzga qarshi en küçük mezmut tuğan qal'alarimizdan birisi bizimki bu yemek içmek kültürümüzde, aşxana kültürümüzde. Fakat 80'lerden kim bu şiddetli bir şekilde tacavuzun neticesi körülüşü başlıyor. Kim bunu Xitayning tamaklarına, Xitayninki çok sizin tat nurgun koyusuz hemen narsani bizim işimiz kim ekirdi degan narsa qaraganda 55'ten keyinki Xitayning ma'rif kültür sistemasida yetishgan Xitayning ta'sirida qolgan Xitoylashishga yuz tutgan bu ziyali qatlamining Xitoyga ait ba'zi qimmatlarni, yemek içmeklarni, nurgun narsalarni moda qilishi bilan avamda ziyali qarab taraqqiy qilish istekleri tüpeyli bazı Xitoy tamaklar tungallashib Uyg'urlarning orasiga singib kirdi. Bular bu 90'lı yıllardan keyin bu Xitoydagi bu sosyalistik bazar iqtisadi ve Uyg'urlarning mı ticaretke mahir oluşu 80'li yıllardan keyinki Xitoyning ichiga kirib ticaret qilish jarayonida. Çünkü Uyg'urlar qayaga basın iki narsani yemde ayırmaydı. Birisi nan. Uygur nansız yaşayamaydı. Nan yiyiş gerek. İkincisi Uygur haram
tamakını yemeydi Musulman. Bunun için Uygurlar bağa yerde Uygurlar özünki aşxanasını açattı veya özü yeydiğen nərsəni. Lakin keyinki vaxtda bu ticariləşkəndən keyin Xitaylarınki o tungallaşkan tamakları bolğan. Çünkü Xitaylar yat milletke ait nərsini çoxum Xitaylaştırış gerek. Keyinki vaxt bu Cumhurca alayidlik deyilgan nərsi var. Həmmə nərsə Xitaylaşış gerek. Uygurların taamları mı? Hatta bizim kebap degen nərsiga hiçbir Xitayning kültürde bolmagan bir taam türü lazı çaçılgan boldu. Açık Xitayning lazısını. Bu Xitayninki təmigi maslaştırıştı. Onunla köndürüş. Kim bu açık zeherdek nərsler başka saatki yamrap girdi. Şundan bu ticarette kültürünün ticarileşişi ceryanında Uygur restorançılığı, ticarileşke restorançılık ameliyette Xitaylarınki Şincanlıklaştırgan tungansıman taamları menüde, tizimlikte zor köpsanlığı gelgen bir halet şekilde. Şunun ulan Şincan diye yerdeki bu aşxanca mektapları var. Aşpezlik mektapları. Aşpezlik mektaplarda bizimki o toşkallarımızda, pololarımızda veya turpanın yapısında, hotenninki tonu taamlarına ügetmi diyordu. Xitayning taamlarına ügetti o aşpezde. Yukarı maaşlı. Ve bugün chet ellerdeki bu aşxanlardaki yukarı maaş algan aşpezler aşı mektaplardan çıkan Xitay seyqoruydu qaldı bunlar. Şunu hem de bu yerdeki xulaslaydigan bolsak, bizimki aşxana kültürümüzdeki bu tacavuzun neticeleri bu ticarileşken aşxanalarda roşenleşkültürdü. Hem de manda bir ahval var. Hem bu aşpezle Uygur kimlikini bazağı sanmay. Mesela Şincan aşxanası veya ki bir bağı ılıqı Sıçualık'nınki çoğavır deydiğen Tiyancılık'nınki yanı bir fonları. Aş fonları da eçivəs buldu. Lakin bir yerde sizne veya ki köpünçe vicdanlık Uygurlarını bir aram kılıvatkan mesele Uygur kimlikini mi bunun işçiye ekirip şalgıtlaştırış arkalık Uygur kimlikini bu huşametninki bir vasıtasıga aylandırıp itişi. Bu doğru emas. Hem de bir yerde uçağda biz kimlik meselesi oturup çıkıldı. Uygur'un kimliki, Uygurluk nerede? Uygurluk'nunki, sap Uygurluk ne? Biz kandak kategorilendirimiz. Bununki alametler nime? Bir yer gelgen çağda bizim nefsimiz ve ikiden ayrılanması o siyasi sezgürlükümüz miki mücümellik kılıvatkan gibi. Eğer normal bir sağlam bir cemiyet olan olsa biz cemiyetin çıgraları oldu. Bu çıgralarının içinde yaşaydıqallar ve yaşamaydıqallar. Bu da mesela tekidimi düşünüşlü kılıp eytler. Müslümanlar dünyanın ikiye ayrıydı o. Müslüman ve kafir. Onda olanda bizim meselemiz bugün Uygur ve Xitay bulduğun olsa Uygur ve Xitay çıgrasını size sizi bilen veya tam bilen sipilden örüyelişimiz, tam ne tikleyelişimiz gerek. Bunun biz bağ mı? Biz neçe vakitten beri biyologilik kimlik bilen sosyologilik kimlikle ayrış diyen çağımızda Norgullar bunu düşendi. Lakin hiç kim bunun bedelini töleşke tırışmadı. Ben sizinki keyinki vaxtdaki bazı münazirge aylanğan nimelerini kördüm. Ötmüştiki bir iki qetim lağmını yep qağanlar milli mesele kelgen çağda ötmüştiki yep qağanın yüz hatırsı bilen milli meselelerdeki mücmellikini söylep ekilip boldu kılıp etkin onda salacılıkla başlayan. Ya milli kimlik meselesi sala yok. Ya bir yerde basın ya yok. Bu kadar keskin buluş gerek. Siz keskin bulanmagan çağda o çağda biz ötkende sizin bir programı dedik o. Bu solamçılık degen. Yani bu Mukaddes Hanım siz hata düşünmem. Bu kişilerinki karakterdeki bir mesele bu. Solamçılık. Yani Uygur'a ait nesin devamlı kalıqı ufpritivəs bula vurdu. Uygur'una rencitivəs buldu. Lakin ağlı rencimesi gerek. Malinkin sola pesek bula vurdu. Salak pesek bula vurdu. Çünkü bunun ilgisi yok. Yok onda bu milletin ilgisi var.
bu milletning, bu kültürning ilgisi var, bu kültürni yaşayotganlar var. Ha, Uygurlar İtalyan nimsin aslı bulavurdu, pizzasının aslı bulavurdu, hatta sushi kova içvatkallı var yapılmakın tamaklarını ticaret için. Ticaretinin ki dini imanı yok. Biz bunu biliriz kapitalistik sistemi de ticaretinin dini imanı yok. Sen ticaretini kıl. Bu milletin nesine arlaştırma. Ölçem bu deme. İşte o. Ölçem bu. Yani sen pizza hat atsan bulavurdu, sushi kova atsan bulavurdu, sen çoşkının Xitay'ınki cutisini eklip satsan bulavurdu, senin ticaretin o biz hiç kim var. Lekin bir yer sen Uygur'un doppusunu kiyvelip bu çoşkını satsan, Uygur'unki kimlikine ben o bu dep o adılıkı desmi kıptırıp başkanın kültürünü yaysan, bu yani bir yerde keçür diyemeyiz, yokal diyemeyiz bunu. Milletin bunda jigitler ulaş gerek. Uçağı onu kılanmaydı. Hem de cemiyette bugün bizim cemiyetninki dokmuşları vardı. Belki burun Uygurlar köp yerde yaşayanlar, Uygur kültürü yaşayanlar dokmuş dediğin nesimizdir. Dokmuş da mahallenin yurtun noçulları oturdu. Üyada o zeypaneler yanı birisi ötken çağda onu rımıtlaydı. Bugün bizim diasporada dokmuş noçulları azıyıp gitti veya bulanı diasporadaki tasmalık aldık çıkıp ağalla bulanı itim kaldırıldı. Çünkü bula aylıkı solap kırıvatkallar bilen veya ki salak kılıvatkallar bilen köpsallık buluverdi. Yani bir alaksız bir nesin deymen sizge. Cungu'da çetelge kimden çıkıp çıkmaydıganlıkını hükümet belgileydi. Kimki pasaport verip vermeydiganlıkını. Bulapma Şinjan Uyguru Abdülrahim dilgen bizim Şarkı Türkistan müstemlik rayında bu aşında kılındı. Yani onun sırtıdaki mesela biz görüşeş nüfusu Beycan Doğuğa veya ki işçikirdi yaşayanlarda bu siyaset anca inaletlik emez. Ama Şarkı Türkistan diyen bu Şinjan Uygur Abdülrahim'den kimki pasaport verip kimki beğenmezlikle ola belgili. Şuna çıkıvağan bugün muayyen yerlerdeki eçiklerini kontrol kılıvağanlar karap ekşi gerek. Hem de yana bir mesele nime degan çağda bizde bu kimlik krizisi külümüzde teqidimi boşalmıştı gerek. Yani bizimki bu kimlikimizni ben bayan dep ötken bu eğer biz Uygur Şarkı Türkistanlık degan çağda bunun çigiraları sizish gerek. Ben Şinjanlıqdim ve Veyzutim degan çağda bunun çigirası ayrımsızcılış gerek. Bu sebeple Bayan Esencan'ınki bazı serzenişlerine ben doğru düşünemem, lakin kabul kılmayman. Uygurca sözlügenlik üçünden bizden bir millet olmaydı. Hazır 2016'dan kim bulapmı? Bizde okşaş bir yerden tuğulgan bir yurtluk boğalık üçünden Uygur bizden bir millet olmaydı. Çünkü bizde okşaş tuğulgan bir mevzu çoğulgan bazılar bugün gensoluk o kitiydi. Yani biz mesela ben Kaşıgar deymen o, Hoten deymen o, üyenin ki teritoriyal hakkıdan vazgeçkenler bunlar. Bizim derdimiz bu yurtta ilgi çıkış, bu milletke ilgi çıkış, bu izilgen milletin yeni tuturuş. Bunun yeni tutmay atirep tuğalla Uygur sözde bizim yurtumuz tukulumti dep ben bununla bir millettim diyorsunuz bu sosyolojik manada, siyasi manada doğru emez. Şuna millet diye ufkumunu mu biz eglekten süzgeçten ötküzüşümüz gerek. Eğer onda olan çağda siz Nurbekli bilen bir millet mi? Şu anki mesela Abdülrahim'inki Korçak reisi Erkin Tuniyaz bilen siz okşaş mı? Emez. Onda olan iken çetelde mi okşaş? Erkin Tuniyaz'ın varyantları var. Yani birinci Cumhuriyetini kuğan ve Cumhuriyetke reis cumhur kılgan sabit damallamını şınsayı solap bergen kim? Kim? Abdülhamcan? Şu Uygur. Kim? O Uygur'un ismi mi? Hoca Niyaz'ın ne kıpaydı o? Ha, ne kıpaydı Hoca Niyaz'ın siz milli dahi demsiz. Ya ki sabit damallamını milli dahi demsiz. Sabit damallı milli daireyimiz de.
Sabit Damallamni milliy dahi deb olgan hamakatlar yeniga Xo'janiyozninkini esiqliq milliy dahimiz deb. Unda olganda sen kim? Masalan, bularni hal qilgan chog'imizda qolgan masala intayin oson hal qilmoq. Shunga bizniki bu jamoat efkari deymiz-ku. Jamoat efkari bugun masalan diasporaninki sog'lom taraqqiyotida rolini yo'qotgan. Çünkü bizim diasporada meninki profesörü kitişim ve ki meni bütün dünyanın itiraf kılışı pervayı pilek. Bu adamlarni ben siylap, ko'ngli hoşulduğun geplarni qilib bersem ben ustaz bo'laman, muallim bo'laman. Onunki azroq nepsikse dapencini yeme deb qo'yganligim uchun meni dushman e'lon qiladi. Şu bu yerdeki bu diasporada shuna bir beg'arazlik, intayin tenteklik, şapşallık, aşında bir nime hakim. Şu bu nimedeki krizisine tüzeş intayin ters. Lekin azla, pakla, sağlamla, cesur tursa Uygurlarınki Qatardan qanmaslik uchun hamma ishni qiladigan mijozi var. Topdan qanmaslik uchun. O xarakterdan qaragan chog'da yine tuzilish veya ki tuzitish ehtimolligimi yo'q emas bor. Rahmat. Rahmat Abdurahmonov, yaxshi obdan nima qildingiz. Endi yana bir nuqtaga o'taylik. Endi diasporada bizim bu Uyg'urninki milliy qimmat qarashlarga dafsanda qilayotgan millatning g'ururlar o'ynashayotganlar, hamda boshqa xo'jayinlar haqida nurg'un yozmalar e'lon qilingandan yog'i g'ul bo'lib ketdi. Men yozmani ilojsiz e'lon qildim, chunki shu Nurli oshxonasiniki bakrak qildik-da endi. Bu odamga nurg'un odamlar tarbiya qilibdi. Siz bu kiyolgan kiyimlaringiz beshingizga qarasizlar, Uyg'urning do'ppisi bor, chiroyli qilishgan burtingiz bor, chiroyingiz bir Uyg'ur chiroy bo'lgandan keyin bu qadar Xitoyga bu qadar qo'shamat qilib ketmang. Ma millatning g'ururlar o'ynashmang. Ma millatning yuzabilar o'ylashmang. Tijorat shaklida qiling, Xitoy bu qadar qo'shamat qilib ketmang deb faqat gap angltamabdi. Shu haqiqiy qadamda inkos yozibdi, aloqa qilishibdi, atrofidagi odamlar bo'lmagandan keyin oxir nurg'un videolar qulab chiqqanini men o'tirib qo'ydim-da. Endi o'tirib qo'ygandan keyin menda gaplar chiqdi-da endi. Yaxshi odam o'lchimi bilan milliy mavqe o'tirisida bir munozirlar bo'ldi. Endi Rahmatning videosini batan xalq g'azablanayotdi, hamma xalq g'azablanayotdi endi. Buniki nurg'unga inkoslar tushib ketdi. Ammo yana bir qism tunilgan xalqlarimiz, aktivistlarimiz yoki tunilmaganlar uni yaxshi odamdi, sexiy odamdi, uni deb uni oqlayotdi, bizga yordam qilyapti. U andamda chiqyapti, sen nima ish qilgan degandek. Hatto menga bu anaqa tanqidlash bu darbi Uyg'urni tanqidlash haqqi bor menimda. Sen Xitoy bilan namoyish qildi ekansan Amsterdam dam maydonida, u o'zingni ish tanqidlamaysan, buni bilan kirishib olasan degandek mushundaq gaplarni deyish orqali yaxshi odam bo'lish bilan yaxshi odam bo'lish uning milliy g'ururini dafsan qilgan siyosiy xatoliklarni yuyita olamdi. Ash orqali uning siyosiy xatoliklarni u yaxshi odamda millatga yordam qilgan u bu degandek saxovatlik nuqtasidan o'tirib quyosh orqali u odamni oqlayotganlar hamda jamiyatimizdagi bu yaxshi odam o'lchimi bilan milliy maydon o'tirishga to'qnashishga qanday qaraysizlar? Bu hammalik o'rtaq savol. Dastlabda Muqaddas xonim sizni bir anglaylik. Ben bu sualni o'tkazib bersam. Xo'sh. Sen efendim. Men unuqa arib qarashni umid qilaman. Har qanday insonlarniki yaxshi ish qilgan bo'lsa, u boshqa masala. Abdullah muallim degandek bizningki do'ppimizni kiyib olib, burtimizni quyib olib, uni dafsanda qilish boshqa masala. Bak do'qmishda o'ltirdigan nochilarimiz bor dedi. Bu nochilarninki yo'qligidan bo'layotgan masala deb qarayman bunga. Xo'sh, Abdurahmonov bu nuqtaga jamiyatshans nuqtasidan hamda yaxshi odam o'lchimi bilan milliy mavqe. Biz hargizmi hamda bu tanqid yozmalarda tanqid hargizmi shaxsning shaxsiyatiga, xarakteriga, uning yaxshi yomonligi bo'lmaydi narsalarniki. Lekin uning qilayotgan ishidagi bizning o'rtaq qimmat qarashlarimizga, millatning g'ururiga, millatning o'rtaq manfaatiga qilayotgan ishlari
yomon ta'sir bo'layotgandi, yaxshi ta'sir bo'layotgandi bu nuqtadan kuzatib nima qilamiz deb bu haqida sizning nimangizdagi fikringiz bilan olaylik. Ameliyat bilan bayatın cevap verip olgan bu sorularga taqdimni qisqa deyishga to'g'ri kelsa, her kim, Türkçe'de bir söz var, Udul Uygurçasında, her kim özüge yaraşkanlık kılır. Demek ki onu yaklavatkanlarının ki karakteri veya kimliki şu tariqada ki onu qoğdaydı. Çünkü bunu o kadar tonulgan, dağınlık, o kadar mübalağa etişinin zürüriyeti yok. Ularınki söz hareketleri qarab beqish kerak. Enaniki muşundaq hal qilguç mesele de yani teripini veya mevqasini ameliyat aniq bo'lganken. Siz faqatdan onu qabul qilgingiz kelmayotgan. O kişi mandaqtı, undaqtı, bu bunda bo'lmas kerak demiş, bunda oldu deb o'zingiz 5 mo'ljallik birsiga Xitoyning puli bilan bayon qilma deb koy deydi-ku, taqdimni tushundi bizniki insonlar. 5 mo'ljallikka 500 ko'ylik qimmat berib qo'yganligingizdan iborat. Bu her kimninki agar siz o sohaning mutaxassisi bo'lsangiz, bir nimasi var, qimmati var. Masalan, yem-içmek endüstrisi ticaretinden şug'ullanayotgan Muqaddas Xonim Esenjallar o'zining sohasidagi narsalarni bizdan osonlan bahoni beradi. O'xshashdan bu kimlik veya bu mevqe meselelerimi? Eğer siz biraz hadisige hakimiyetingiz bo'lsa, bu o'diqib ketishning zaruriyati yo'q. Yani her kimning qayashi o'zininki nimasi bilan. Şunu onun da jiq ishni murakkablashirish behojat. Faqatlan biz bek subjektiv o'ylab olamiz-ku, bek hissiyatchan haq. Amanda meşhur eden, bundan o deb. Evet o kadar meşhur emas. Birileri onu meşhur qilib qo'ygan bo'lishi mumkin. Veya onun vazifasi aş bo'lishi mumkin. Yani hammamizniki bir meşguliyeti var. 24 saatninki 12 saat Facebook'un kaldırısı oturup qildigan ishning agar vazifasi olmasa o kadar vaqti bo'lmaydi. Bu masalaga shunday qarashlar qilib Rahmat. Endi yana bir nima biz shu o'tganda Abdurashim olim siz bilan Xitoyliklar va Uyg'ur restoranchi haqida bir suhbat o'tkazdik. Bugun ikkinchi suhbat o'tkazyapmiz. Shu suhbatni ko'rganning yog'i dunyoning nurg'un yerlaridan xalqlar telefon qildi. Ba'zi ovozli evet, ovozli evet deb qo'ydim, o'ngildingiz. Ba'zi davlatlar Uyg'urlar deydi, bizning Uyg'ur oshxona ichishga qarshi emas. Uyg'ur kulturi tunishtirib kelayotgan. Ammo ba'zi xalqlar bak cheklashib ketdi. Haddan ziyod xushomadchilik qilish Xitoyga. Shinjong degan mustamlik nomini qo'llanish. Bu bir narsa tamoq tizimligidagi nimalar bizning bak g'ururimiz, vijdonimizni necha qatim chiroyli nasat qildik deydi. Unda qilmanglar. Biz shuni kirsak, Shinjong degan o'qisak, bir xil ishimizdan bir xil Xitoyga nafratimizla oshxonga kiritimiz kelmaydi ekan deb nasat qilib faqat o'ngiltanmagandik deydi. Nurg'un yozmalar yozilib, videolar tarqalgandan keyin suhbat qilganning yog'i buning foydasi yo'q. Hozir unda nurg'un oshxonalar viskillardagi mustamlik nomlarini o'zgartirib, tamoq tizimliklaridagi Xitoycha xatlarni chiqarib, Uyg'urchani qatib, andas biz yashayotgan yerlik tillarni qatgan bir xil ahvollar asosida qurilyotdi. Ya'ni bu qilgan programmaniki bir ta'siri bo'ldi degan yaxshi fikrlarni topshirib oldik hamda. Buning uchun hamda Abdurashim sizga rahmat. Hamma shu programmamizni ko'rib bizni qo'llayotgan aktiv inkas yozib, ma'naviy jihatdan bizga madad berayotgan qarindoshlarimizning to'pisi bu. Yolg'iz bir nechamiz shunday xalqning bir uyg'oq ekanligida o'ziniki millatniki qimmat qarashtirib igi chiqaradigan bir to'plamniki borlig'ini bir ifodasi deb qaraymiz bunga. Hamda abadan Muqaddas xonim sizmi aloqadingiz biz oshxona boshlanib o'tkazib olgan kirsak mushtaq ekandik. Biz tamoq tizimlayotgan butunlay Xitoycha hammani o'zgartib Uyg'urchadan inglizcha yozdik dedik mushtaqqa. Endi nimaniki viviskidagi Xitoycha xat hozirgacha bor, uni biz patentini almashtiramiz deb o'zingiz reallik qabul qildingiz, shunaqa nimasniki.
Bunu özünüz kaçırmadınız. Hem de muşu sizmişde programlarını köygeninin yağı, muşu Uygur aşkan xo'jayinlarning videosini torun taqib deb sazay qilganning yağı, sizga mi boshqalar o'sha taklifni berdim o'sha o'zgart bir narsanikini millatning ma'nomisini sen qo'g'da sim qo'g'dang narsalarnikini dedim o yak ilgirmi sizga ashlarni dapaqa boshqacha nasab qilib boqqanim bilan bormi mushun bir samimlikdan bir deb bergan bo'lsangiz xo'sh. Yo'q, men hech kim bundoq tahdid qilgan bo'lmadi, ammo tabiiyki albatta biz Uyg'ur qarindoshlarningki men eng boshdan kelsam, masalan biz hamda restoranni hech qanday bir tajribamiz yo'q ahvolda asli boshladik. Masalan, men ya da yo'ldoshim ikkalamiz oshpaz emas hamda. Faqat shu joyda Uyg'ur oshxonasi, bu Uyg'ur oshxonasi shu Londonda birinchi ichilib bir oydan keyin taqildigan bo'lib, shuning bilan biz mening bir shu Angliya sharoitida bir Uyg'ur oshxonasi yo'q ekan deb mening bir ichish orzuyim bor edi zaten yillarning yog'i. Shu u oshxonasi tayyor oshxonani ular ichib bir oydan keyin hamda sheriklar chiqish olmagan bo'libdi. Ashuna qilib o'tkazadigan vaqtda kelib uni biz o'tkazib olgan bo'ldik. Hamdalaqa oshxonaniki tajribasizlik bilan biz shunday boshlab ketgan. Uning ichiga kirib ketdik. Kirib o'zimizni jo'ndab o'tsa 2-3 yil o'tib ketgan bo'ldi. Andan keyin men bu Xitoy xatlarni bu xalqning tahdidi bilan yoki xalqningki gap so'zi bilan emas. Men o'zimning ichimdan men o Xitoy xatni xolmaganligim uchun o'zgartib etdim. Endi Viviska kelganda albatta mening restoranning bir şey olsun, bizning ishimiz olsun, nurg'un issiq suvoqlar kelib ketgan bo'ldi. Shu hamda har xil sabablar tufaylidan hozircha o'zyapman, ammo ya'ni fursat bo'lsa men uni ilib etdim hamnachina. Uni bu yerda tafsil deyishni hech qanday hojati yo'q. Ammo mening xalqning qo'rqab emas, ya'ni Uyg'urimizning gapi bilan emas, o'zimning vijdonim yo'l qo'ymaganlik uchun, undan xolmaganligim uchun, Xitoy xatni ko'rishni xolmaganligim uchun men uni ilk dastlab boshda hamda shu menuni o'zgartirishdan boshladim. Şu an bayan mesajı yapandımdan degandek bizning yangi oshqa vaqtimiz hamda Angliyada Londonda Uyg'ur oshxonasi birinchi yilg'alik uchun Xitoy kelganimda o'sha bizning shu Sharq Turkistondan bo'lsa da Sharqdan kelgan Xitoylar bo'lsin, ishkirni Xitoylar bo'lsin, voy Uyg'ur tam qidab kelganlar bilan deganimdek, nereden keldinsiz? Şinjan, men Şinjanlik bo'ldim deb hamda ashta o birinchi ikkinchi yilda hamda ashta deb ularni kutgan bo'ldik. Ammo ikkinchi yildan keyin hozir mening 95% desam bo'ldi, chet ellik hamda. Kelmaydigan bo'lib ketdi. Balki shu sabablardan kelmagan bo'lishi mumkin. Men har xil intervyular qatnashdim, har xil ishlar nimalarga qatnashyapmiz. Shunodimi, ammo undan keyin Londonda chiq Uyg'ur oshxonalari hozir ichilib ketdi, ammo markazda, markazning ichida ham shu sayat markazlarida ham 5-6 Uyg'ur oshxonasi bor. Endi balki ularning oshxonalaridan aşağı yuzlangan bo'lishi mumkin, ammo menikiga u Xitoy kelmaydi. Hozir men xaridorlarim, asosiy xaridorlarim ular emas. Şunlar faqat mening o o'zgartirishlik sabab faqat o'zimning vijdonimningki nimasi bilan o'zgartirib etdim. Hamda peshimizga Abdush ma'lum deb o'tgandek, biz hozir Uyg'urning o'zi bir siyosat bo'lib qoldik. Shunlar qo'rqadigan davrdan o'tib ketgan. Birinchi ikkinchi balki o bizga vujudimizga singib ketgan ekancha, qo'rqib ketganlik, undagi Şinjanlik deydigan hamda o kelgan ekan. Anadagi peşimiz kelgan vatan buatqa ishlarning barabaramda hozir o qo'rqish nimasidan o'tib ketdik. O'tib endi hozir hammalarniki Uyg'urniki faqat vijdoniga qolgan ish bo'ldi. Chatada har xil insonlarni ko'ryapmiz. Endi bu yerda tanqidlashning hojati yo'q hamda. Faqat o'zimizga bog'liq ekan hamda hamma o'zimizning vijdoniga bog'liq ish ekan hamda. Uni shu bir odamning gapi bilan bir odamni o'zgartirmaymiz. O'zimizdan qalbimizga milliy ruhningki bizningki naqadar hamda tuvallab ketganligimizni ko'rib oldik. Rahmat. Hamda sen japamsan bu vaqtda sen oshxonasi Xitoychasi bo'lmagan sizga nima qolay deb tushuntirib bo'ldingiz. Endi Abdurashim olimga bu diasporani ko'ryapmiz. Bizim jamiyatda tanqid qilsa pishni taqitiyotdi deb qalpoq tayyor keltiribdi deb tanqiddan pishnini farq etmaydigan odamlar yamanchiq. Hem nasat qilayotganlar bor. Yuqori deb nasat qilsa hech qanday nasatning foydasi olmagan ekan, qimmat olmagan ekan. Ommat tarafidan xalqning o'yg'oqligini bilish uchun xalqningki vijdoniga savol qo'yish orqali o'ttirga tashlab uni sazoyi qilish yoki boyqut qilishni jamiyat tarkiblashning bir unumli usuli mana diaspora Uyg'ur jamiyati. Jamiyat yashash nuqtasidan bu vaqtda o'zingiz ko'z qarashtirib o'tirasiz.
Bir narsani bu savolga javob berishdan burun bayan Esencan'ınki aşxonasini qizining aktivist bo'lishi tufayli Xitoylar boykot qildi. Esencan u yerdagi qonun tufayli bu yerga Xitoy kirmaydi deydigan narsa osonmaydi. Lekin Esencan'ınki Muqaddas xonimninki milliy mavqesi a mehnatlarni uzoqlashtiribdi. Endi bularning oshxonasi o'libdimi? Pul topolmay taqilib qolibdimi? Meng'aqliq men Londonda Muqaddas xonimning oshxonasini ko'rdim. Yani biz texici chet ellik deymiz. Şu an biz mi chet ellik? O oshxonadagi xaridorlari Angliyada yashayotgan her millet ve Angliyaga sayohatga kelgan ko'pinchisi Sharq Osiyolik bo'lmagan millatlar. Ve men aytibdi, ticareti yaxshi ekan. Demakki, ularga Xitoy turistlarga veya Xitoy elchixonasininki oylik faoliyatlarininki iltifatlarga, mukofotlarga qaramay turibmi, Uyg'ur oshxonasi, Uyg'ur restorani mangdug'ul bo'ldi ekan. Bu faqatla o'ziga ishonish masalasi, o'zining kulturiga, o'zining yemek ichmakininki jalbkorligiga, ochni to'yg'iza oladiganligiga bo'lgan bir ishonch masalasidan iborat. Agar mablag' solg'uchi, bu tijoratni qilg'uchi bunga ishonsa, o'zining kulturiga men Xitoysiz, men oshxona ichib, o'zimninki ota-onamdan, ajdodimdan kelgan yemek-ichmakim bilan kultural kimligimni, o'zimga oid rayon, territorial kimligimni joriy qildirib, tijorat qila olayman. İpek yolu emas, Aksu yolu, Şaya yolu veya Mukaddes 5 kiremden deydi. Mesela 5 kirem hep üzüge işençüle içi verse hem o makan kimliki üyede cevlan kılıdı. Çünkü bugün biz Atlas diyen çağımızda Atlas bizden beklek bugün perganelikle ilgi çıkardık. Bizgime ait ama ortak. Yani bir yerdeki özüge işenç ve nime meselesi. İkincisi hem de bu diaspora hakkında bayatın dedik o bizim diasporada nüfuz ilmi nüfuz milli kimlikteki nüfuzun diasporanınki her xil bolmogurlarına tüzütüşte anç çoğun yolu yok, rolü yok. Bir yerde hem de nime diyen çağda ben nasihatne kılındı değildi o. Nasihat işi kes tınşaydı. Ben nurgun restoranlığa teklif tavsiye bir bakkan Ankara'da başka yerde. Anlamagandan keyin mening qo'limdan kelgan nima bamaslik. Mening qo'limdan kelgan nima mening burmunch tonuydigan hükümetте, cemiyette, üniversitelerde pul adamı var. Aşkana varıp pul kaydı. Menden soraydım, muallim sizinki Uygur yemekleri satıdığan, Kaşgar taamları satıdığan bir restoran tavsiye kıysanız dedi. Ben demek benim uyamdan başka yer yok değil mi? Şu varken bu varken dedi. Ben onunki undaq taam satıdığanlıqını bilmeydiken ben köpüncüsü Asyatik veya Şincan taamları satırken o Uygur, Şarkı Türkistan, Kaşgar emas mening ölçümümge göre. Şuna epsus men sizlarga tavsiye kılanmayman deydi. Şunun bilan köpüncüsü barmaydı yerge. Başka yer vardı. Çünkü özgertemigen iken bu bir nim deymiz? Biz kıla alaydığımız bu. Biz boykot kılımız. O da bizim boykotımız. İkincisi hem de sağlam bir cemiyet olan olsa sağlam cemiyette nasihat, teklif, yaxşı iş. Onun terakkiyatı, onun nimesi için. Hem de teklif ve nasihatni anlagan olsa teşvik kılındıgan gap. Onunki nərsini teşvik qilib texidinmi tarakki qilishi var. Anlamagan çağda normal bir cemiyet olgan olsa tehdit
araga kiretti. Tehdit ne oldu? Sen benim kültürümü sen şalgutlaştırdın. Bu tehdit her xil şekilde buldu. Ya ki o yaşavatkan devletin ki kanun organları var. Bu bizim kültürümüzne bulgap, bizim kültürümüzge ziyan silip bizim kimlikimizne tehdit kıldı dep o kanun organları arkalık burmunca Uygurluğun kendi STK nimeleri var, dernekleri, her xil kuruluşlar. Bunu bu işini kılış gerek. Bu bir bugünkü medeni dünyada bunda bolmuğur kılmışlarını tüzdüdüğün bir yol. Yani bir mesele. Mesela sizinki 2-3 programıdan keyin ben ötkenki programımda sizge şunu diyeceğim. Nime bu Şinjan aşkanları kirişipli kalısılar? Nime için bir Şarkı Türkistan restoranı yok? Nime için Uygurlar bu kadar erkin dünyada bir Şarkı Türkistan restoranı açamaydı? Bunu bir münazir kılın. Bunu bir tehlil kılın programınızda. Devamlı Şinjanlıklığı esil varmay. Mesela. Rahmet. Unda olsa sizningki eng ahirgi qisqacha bir gapingiz mushu to'rda sazoyi qilib videoni taqlatadi yolg'iz Mehmet Nurg'adam taqlatadi mushtaq narsaniki diasporadagi Uyg'ur jamiyatini hushyorligini o'stirish ozroq roli bo'ladi bo'lmaydi. Benden sordunuz mu? Sizdan. Elbette buludu. 10 kişiye anlatamazsınız mümkün. Bir kişi anlaş mümkün. Ötkenki programıdan tesir olap bandavında özgür şoptu dediğimiz o. Aşının özümü bir netice. Yani birisi bu kıl programlarını körebatkanla çokun buluş mümkün. Biraz vicdanı, gururu bağla. Özüne solap birdiğen, sala kıldığan, sülhi kıldığanlardan emes kögeller belki anda kılmış kartı teqdimi keskin bir meydan mevki şekillendirişi mümkün de oylarına paydası var elbette. Rahmet. Endi ahirgi yana bir savol qilib qoldi. Program uzrab to'g'ri tushundinglar. Endi bizga tashkilotlarningki mas'uliyati hem xalqlarningki izchilligi. Mushaqqatimi bir narsani bir nim qilaylik. Buni qilishdan ilgari mush Kanadadagi O'g'iz oshxonasida bo'lgan bir video bor. Shuni bir ko'rsatdim, ma video. Yani videoni ko'rdinglar, qisqacha bir video. Bu video Kanadadagi O'g'iz oshxonasi biz oldin qatamliq programmada 3 video ko'rsatgan edik. Shu videoniki birisi Kanadadagi O'g'iz oshxonasiga Xitoyniki og'izga tamoq sep qo'yayotgan bir video taqatgan. O'sha Kanadadagi O'g'iz oshxonasi ekan. Osh video taqalgandan keyin, yani shu video taqalgandan keyin Kanada jamiyatida, shunday Kanada tashkilotlarida kuchli g'ulg'ula bo'lib, Kanada Sharq Turkiston jamiyatniki raisi hem shunaqa burunqi raisi To'yg'un Abdulla bilan Shavkat Imomniki so'zlagan so'zlarim taqabdi ekan. Bular bu oshxonni boykot qilish, bombaslik qilgan ekan. Har xil gaplar shuncha angladi. Endi uniki ichki qismini bilmaymiz. Lekin keyingi vaqtlarda mush program qilishdan bir necha kun burun bu to'rda g'ulg'ulab menga keldi bu video. Mush video haqida sen bir narsa yozmamsan, başlarının videolarını taqitsan, tanqidlaysan, To'yg'un Abdulla senden bir juti qo'yib qolganligi uchun ashuni sukut qilib turyapsan degandek 3 kundan oldida buni o'tirib chiqdi shu. Ana keyin buningda men so'rdim ashuni o'zining tashkilotiniki rahbaridan so'rab javob bermadi. To'yg'un Abdulla ana keyin nima Shavkat Imom bilan kurashdim. Kurasam uning bir ovozi bor ekan. Shavkat Imom hozirgi Kanada Sharq Turkiston jamiyatniki rais ekan. Ekranga taklif qilay desam, hamda o'zing o'zri so'rashga chiqolmaydi ekan. Unda ovozingiz bak burun taqib qolgan, shu oshxona haqida qan so'zingiz bak nahmadan ko'rsatsam bo'lamsan, bo'ldi dedi. Men tanqid qabul qilib ko'rsatsangiz bo'ldi dedi. Shu oshqa xalqqa bir javob berish uchun shuniki nimasini bir qo'yib berayman. Aning keyinidan qilaylik mana ovozimni. Bu videoni hammaga ko'rib qo'yinglar. Uyg'ur restoranlari Torontoda jiq başka şehirlerde meçhulatkan restoranlar var. Elbette biz berip tamaklarını yeyimiz. Şu restoranda içhulatkan kıyırdaşlarımızdan ticaretleri yaxşı olup, pul tapsın, ballarını ondan baksın, okusun deyimiz. Meyle hem de restoran boğan degen her kandak bir millet gelip tamak yeydi. Xitay mı kelidi, başka millet mi kelidi.
Xitoyga xizmat qilamiz. Uning pulini tepatadi deb to'g'ri tushunamiz. Ammo ma videodagidek bunchalik darajada uningga yolg'irib, yaloqchilik qilib, g'alchilik qilib pul tepish bu Uyg'urlarningki g'ururiga tegadigan bir ish. Albatta pul topsin, lekin bunchalik yaloqchilik qilishning hojati yo'q qarindoshlar. Bunchalik xushomat qilishning nima hojati? Pul tepish mushunchalik darajada qilib ketadigan bo'lsa, bu pulni topqani boshqa yerlarda topqani bo'ladi. Ammo bunchalik qilmasa ham topqani bo'ladi. Ammo mushu Uyg'urning ustidan qirg'inchilik qilinayotgan, mushundoq vahshiylar o'ldirayotgan, qiynayotgan qiz o'g'illarimizni depsanda qilayotgan mushu mezgilda Xitoyning og'zigacha aprib tamoqlarni sep qo'yib, bunchalik xushomat qilib ketish haqiqatan mening g'ururimga tegdi. Vatan millat deydigan, o'zini Uyg'ur deydigan g'urur va odamlarning qilgan ishi emas bu. Qancha chiqsanglar qilinglar, ammo ma darajalik xushomat qilib ketishinglarga chidab turolmaymiz qarindoshlar. Shuning uchun mushu topchilar ko'rib qo'yinglar alda, balkim ko'rgan bo'lsanglar mumkin. Nurg'ullarga Instagram yerlarda nurg'ul videolar ko'rsizlar, sizlar ham ko'rdinglar. Shunga ko'rganlar bo'lsa ko'rib qo'yinglar deb chaplab qo'ydim. O'zinglar bir vijdoninglarga bunday saqlab qo'yib, undan keyin baho berasizlar. Ma'qul qilib inshaalloh amaliyat. Ma ovoz shu Kanada Sharq Turkiston jamiyatininki hozirgi raisi Shavkat Imom Efendimninki ovozi. Men o'zining ruxsatini elib, mushuna narsalarni qo'yib beray. Chunki menga savol tushdi-da, buning Abdurahmonning ochiq savol meni bir tanqid qilmamsan, sanki jutding bo'lganligi uchun sukut qilyapsan deb meni tanqid qilganligi uchun to'g'ri tanqidni qabul qilaman. Uning bir narsa yozib qo'ydim, endi xalqqa bir javob beriladi deb mana narsani qo'ydik. Endi bu Kanada Sharq jamiyatining raisi shu Xitoyning og'ziga tamoq sep qo'ygan o'g'iz oshxona haqida gapini deb bo'lgandan keyin shu kuchapning oldidami shu oshxonaga berib mana haliqa ko'rdinglar mana videoni dutdachi deb o'sha yerda mana tugdi hozir video hamda gapning xulosasiga kelsak bu videoni ko'rdinglar. Hammanglarga o'rtaq bir savol bu. Kanadadagi oshxona oldi bilan boyqut qildimi, boyqutga to'g'risi gap yo'q ekan, to'plab taqildi hamda. Kanadadagi shu Uyg'ur oshxonasini haqida yaxshi gapni qilibdi. Keyin shu yerga borib tomoq yeyishdan ko'ngil ichish bu Uyg'ur da'vosi qilayotgan rahbarlarning xalq oldidagi obrazi qanday ta'sir ko'rsatdi? Bundaq bir deganni bir qilmaslik, o'zi deganingiz qilmaslik xalqning tashkilotga bo'lgan ishonchini yo'qotib qo'yamdi deydi. Xo'sh, Muqaddas xonim, ya'ni avval sizdan boshlaylik. O'rtaq savol. Ovozingiz chiqmadi. Abdurahmondan kelsa bu savol oldi bilan. Avval sizlarnikida bir oshxona xo'jayini bo'lgandan keyin sizlar oxirida Abdurahmonni jamiyat nuqtasidan buni bir analizga taklif qilamiz. O zaman Sencinkamga o'tkazib beraylik, nasıl aldı. Sencinkam bir gap qilsin, ondan keyin men dey. Muqaddas xonim, qech bilan kutilmadi atangizni nima? Xo'p, sen javoblarni sizdan boshlaylik. Bu yerda deb kelsak, gapchiq men 30 yilga yaqin bo'lib qoldi. Germaniyada yashayotganim. Vatandan chiqib ketgan 32 yil bo'ldi. Har xil sohada yashab ko'rib keldik. Bizda hozir fuqaro xalq tashkilotining boshliqlariga ishonmaydigan, boshliqlar tashkilotchiliklar qilgan odamlar o'zining keyinda mangan odamga ishonmaydigan holga kelib qolishlik shu. Chunki hech qanday birisi o'zininki degan gap so'zlarga ega chiqmagandan keyin shunday arilib ketishlik. Bari bu odamlar yana bir yerga vosita pishib qoldi. Mandaq deb qo'ydi deb. Shuna mayli biz fuqaro bo'laylik va yoki tashkilotning boshliqlari bo'lsin, o'zining degan gapiga amal qilish shart. Shu o'zimizning degan gapiga amal qilmaganligimiz uchun bugun hech narsamiz yo'q bizningki. Nayt ig'ir kunda biz. Asli bo'lmaslik kerak. Tashkilotning boshliqlari bunday ishni qilmaslik kerak. Endi qitto buningdan keyin bo'lamdi degan chaqda buningdan keyin jiq bo'ldi. Da'vogar ojiz bo'lsa qozi yo'qdan bo'pti deydigan gapga biz jamiyatda yashayotgan Uyg'ur bo'lishimiz bilan biz qanchalik ovozimizni chiqaramisak, bu ishlar buningdan keyin davomli yuz berib turdi. Abdurahmonning nayt yaxshi
yakunlab o'tib ketdi bu masalaning o'zini yuqorida yüzünü açsak qetiyotganlar deb. Hamda yüzünü açsak qetiyotganlarmı yani men Uyg'ur deb chiqliq burtni qo'yib do'ppini kiyib ham masalani qanday hal qilamiz degan vaqtning o'zida shaxsan men buni millat o'zi hal qilish kerak. Bir ikki odamga emas, topshirib qo'yish emas, millat o'tirib chiqib turib hal qilish kerak bu masalani o'zini. Biz Uyg'ur bo'lib sifatimiz bilan ya bizning do'ppimizni kiymaysa, lag'minimizni sotmaysa, hech qanday Uyg'urga doir narsani qilolmaysa, u vaqtida sen ishingni qil. Sen Uyg'urman deb turib, bizningki milliy urf odatlarimizni dafsand qilman desang, biz buni yo'l qo'ymaymiz deb, qaysi davlatda yashagan bo'lsak, shu davlatdagi odamlar biz o'zimizningki kulturiga chiqishimiz kerak. Buni qanday degan chog'da mana shu 2009 da bo'lsa kerak, mana shu Myunxda bir yig'in ochilgan. Butun dunyodan kelgan odamlar. Shu vaqtida bir odam degandi. Sizlar buningdan keyin shu do'ppanliq ega chiqarsanlar eng cho'ng gap deb. 2009 bo'lgan masala bu. Bugun bizning do'ppimizni kiyib turib, buningdan keyin nurg'unlagan Xitoylar kiyib qilishi mumkin. Uyg'urcha bildigan, bizning Uyg'ur taomlarimizni qildigan nurg'unlagan insonlarni Xitoy yetishtiryapti hozir. Bugunlikka bu qadam-qadam bizning oldimizga keladi. Shu vaqtning o'zida Abdurashid ma'lum avatin deb aytib ketgandek, bizning kulturimizni dafsand qildi deb biz qonuniy yo'l bilan ham boshqa yo'llar bilan hal qiladigan bir kunlarga kelib qolishimiz mumkin. Xitoy bunga tayyorlik qiliqliq. Mana qancha oy burun birisi degandi. Yevropaga Xitoy shundaq yuzlanganninki planlarini qilib etibdi hozir degandek. Hamda bu bizning oldimizdagi eng cho'ng masalaning birisi. Boshqa jihatdan qilamizni Xitoylar bizning taomlarimizni, endi bizning taomlarimiz bugungi kunda Yevropada nayte g'ulg'ul qo'zg'ab mushtariylarning nayte yaxshi isil taomlaringlar va sizning deb yeganlar xo'shal-xo'ram yeyadi. Birisi 2 vadi, ikkisi 4 vadi. Endi bu hozir Uyg'urlarning biz as-saqlan bo'ldik-a degan bir hissiyat bor, etish kerak. Biz o'zimizning kulturimizni, o'zimizning milliy urf odatimizga ega chiqish yo'sinda qilishimiz kerak. Shunga buningga Abdurashid muallim qandaq javoblarni berdi bundan keyingi Uyg'urlarningki atlas ko'yniga bilan do'ppimizni kiyib, sazlarimizni chelib Xitoylar kip qilishi mumkin bizning bu ishlarimizni o'zini. Hamda bu vaqtda muallimning gapini anglaymiz. Xo'sh, Muqaddas xonim, sizning gapingizni anglaylik, xo'sh. Angliyaga, sen yakam degandek, Angliyaga amal kep bo'ldi Xitoylarningki Uyg'ur oshxonasi ochganlar bo'ldi meni. Bir ikkisi Londonda birisi va shu Xinjiang Fengwer deb burilib ichilibdigan mana shu Uyg'urcha tamoqlarni kabob, lag'malan qilib. Ondan keyin Sheffieldda birisi ichilib, ammo keyin u taqilib ketdi, ammo uni Xitoy oshxonasi. Undaqlar kep bo'ldi amaliyotda. Men shu oshxona ichish jarayonida hamda nurg'un odamlarni ko'rib, restoranga har xil yangi odamlar kelgan, kelish jarayonida nurg'un ishlarni bilib yetadigansiz, nurg'un insonlarni bilib ko'rib, tonib yetadigansiz. Masalan, hamda Uyg'ur oshxonalari haqiqatan bekchiq ichilishi kerak chet elda. Uyg'urlar o'zimiz ichishimiz kerak. Mayli ish qilib ochalganki odam qancha ichilsa ozlik qilmaydi. Uyg'ur oshxonasi qancha ichilgansa Uyg'urni tonuydigan-ku. Masalan, biz yangi oshqa vaqtimizda inglizlar kelib tamoq yegan vaqtda bu ya'ni kim u deb bilmaydi, qat'iy bilmaydi. Ularga erinmay tonishtiradi men. Biz Uyg'ur degan manda millat, manda mayadin kelgan shu Sharq Turkistonlik, biz hozir shu Xitoyga bog'liq deb ham siyosiy nimdan tushundirib qilib undan keyin oldilar tamoqimizni yeb, andan keyin so'raydi bizlar. Bular sizlar nerdik? Voy bu tamoq bek payiz keldi. Sen ham degandekmi? Tamoqlarimiz endi bek tamlik. Biz ham dunyodagi eng balki o'zimizga ko'ra ashtaqdi, dunyodagi eng tamlik tamoq Uyg'urlar tamoq bo'lsa kerak demdi. Mishadi men masalan maqolalar yozildi Uyg'ur tamoqlari haqida, biz intervyular chiqqan joyda endi Uyg'ur tamoqlaridek nima yo'q deb. Andan keyin Uyg'ur tamoqimi masalan Londonda bultu bizningki bir Time Out deb bir jurnal bor. 2024 eng lazzatli tamoqlar qatorida oldingi 5 ning ishiga kirib chiqdi.
Aştaq yazıldı yani. Aşınçık derece yegan adam bunun lezzetini bilgen adam hem şundaq heyran qilib ketar ekan. Şu an biz mushundaq tamoqlarimizga boy, kültürümizga boy, shunda bir madaniyat isil millatganmiz ama shu Xitoyning bosqisi bilan bizniki milliy ruh, milliy ang bek tushib ketgan ekanmiz. Shu qo'rqmaydiganlarimiz hozir bek chiqim. Dastlab bizim buralarda qo'rqab yashab, endi anda qo'rqmaydigan yoki kelgan chunki men Xitoyninki konsulninki nimalarga jiq uchrab ketdim. Shu restoranga kelib jidal chiqarganlarmi bo'ldi. Konsulni ma çağallık nimelerge qatnashib qilgan uni rad qilsam keyindan kelib qasddan restoran ichida jidal chiqargan ishlarmi bo'lib ketdi. Ana ashtaashdan ko'rgan yuz beravergandan keyin halaqa qo'rqmaydigan bo'lib ketadi ekan siz chet elda borgan sari bu nohaqchiliklarni yashab odam uyg'urlik vijdonimiz texmin bo'lib ketadi ekan. Shunga eng muhimi bu yerda xalqni bayon degandek o'zimizga bog'liq ishkancha o'zimizning vijdonimizga milli ruhumuzga bog'liq bir ishlar ekan. Men unda e'lonimni shuncha. Rahmat. Xo'sh, Abdurashmon, yani siz bunga qanday qaraysiz? Maslaga. Savol aniq bo'ldi. Aniq bo'ldi. Javobni intayin qisqa beraman. Xo'sh. Hamma ishni molla bilir. Molla qo'pab nima ish qildi? Kelgusida deb biz uyqildi. Bayonqi siz qo'ygan video va ovozningki yakuni bu. Endi bu mollaning mollalik unvoni men berdimmi? Men bermadim. Men e'tirof qilmayman. Chunki uning imtihonisiga komissiya olib kirmadim. Qanchalik nim biladi men bilmayman. Bu tufayli bu yer bir masala bor. Endi aslida normal bir diasporada shu derneklar, shu siyosatchilar, chunki ular hech bo'lmagan chog'da bir dernek qurish uchun Turkiyada 7 odam lozim. G'arb tilimi oshna bo'lish kerak. Hech bo'lmaganda oldin 7 tarafdor bor. Shu 7sining 7 oilasi bor desak, har bir oilada hech bo'lmagan chog'da 4 ta nüfus bo'lsa 28-30 ga yaqin nüfus. Onun yaqin do'stya birodarlari bor. Bu 70 ga berish mumkin. 70 kishi bu oshxonani veya o'zi shikoyat qilgan bo'lsa, mening kulturimni, g'ururimni depsanda qildi deb bearam bo'lgan bo'lsa, bu 70 kishi buni boykot qilsa, bu 70 kishining yani tanıydigan 700 kishisi bo'ladi-ku. Mesela men bayam deb berdim-ku, mening o'quvchilarim bor, do'stlarim bor falan filan deb. Bu çağda hayasız veya ki aşının hayasızlıktan şikayet kılgan kişilerinki tüzütüşünü talep kılgan bazı ahvallar tüzütülüşü mümkün edi. Şu bir yerde molla çatak. Molla çatak. Hem de Tibetlikler hakkında aldığım günü ben tünügün akşam bir narsa paylaştım. Ben bazı narsani bilmeydik ama Tibetliklerinki bütün diaspora Tibetlikler saylan bilen özünün liderlerini saylap çıkır ekan. Ve bu saylan katnaşkan 1 milyon adammiki dep o'ylasam, toplamda 90 ming adam ekan. Saylan katnaşkan 51 ming adam ekan. 51 ming adamning %62 ga yaqin ovozini olgan adam Tibetning lider bo'libdi ve bu Tibetliklarning tamomi buni e'tirof qildi ekan. Dalay Lamaga kelib ve dünya bu liderini itiraf qildi ekan. Endi bizning Uyg'ur diasporasiga kelsak, Uyg'urlarning balkim 100 mingdan chiq nüfus bo'lishi mumkin. Turkiyada ham 50 mingga yaqin nüfus bor. Uyg'urlarni saylan qilib, mushundaq har qaysi davlatlardagi va xalqaro üst rankisini saylab chiqargan bo'lsa, ular xalqiga hisob bergan bo'ladi. Lekin Uyg'urlarda saylam deydigan narsa yo'q. Demokratik davlatda yashayotgandim yo'q. Diktatörden şikayet qildi, Xitoy diktatör zalim deb o'ziga qaramaydi. Sharqdagi qismi aynı. Şu anda Uyg'urlardagi bu dernekchilik degan narsa o'pqa cho'qqat, eqi mijoz kelishadigan bir qanchadan bir araga kelib qurib olgan. Endi bu yerda bizning diaspora texicha vatanning nomini nimaga bunday ishlatsan, millatning nomini nimaga ishlatsan deb hisob so'rmadi, so'raganlarning yenida turmadi. Şuna endi bular shundoq o'zi yo'g'on gapni qilib qo'yib, 2 haftadan keyin o'zining tükürgeni yalaverdi.
2024 2025 yılı Uyghur dernekçileri siyasi degan tırnak içidekilerin çıkan bu şallakçılığı, buzukçılıkdan keyin ki ahval bir zamanlar bunu dapşak deb isim koyup olanın öktüçüleri vardı. Tehidi məddə değişib getdi hazır məsələn bu. Qanday qıla alaydı deb, aşı hem çetellik yat milletler aldı bu dapşaklığı devam kılıqlıq hem diasporanın içinde. Şu an çünkü bular yine aşında yer verip ağlarını sen milletin gururunu ve milletin namını sen manda dağ düşürdün. Senin cazan bu demey ulanın nemisini yep içip ularla birlikte ağlar cesaret bir vatkan ahval var. Ahval bu. Rahmat. Endi Abdushaman yana bir savol sizga. Tashkilot rahbarlarining milliy g'urur masalasida keskin pozitsiya tutolmasligi va yoki yangichni hal qilish taktikasi Uyg'ur diasporadagi siyosiy axloqniki chekinishimi? Ya orada ahlak deydigan narsa olsa o ahlaksızlıkni qilmaydi aldı bilan. Ahlak degan narsa bo'lgan bo'lsa, o narsani qilmaydi. Shu bu yerdagi o chekinish ilgirlashdan so'z eshitishdan burun aslida bamiti bo'ladi. Masalan, bo'lgan bo'lsa, bular shu axloqning o'lchim bo'yicha harakat qilib, diasporani teg'idimi sog'lom va kuchli qilgan bo'ladi. Masalan, ben sizga oddiy bir narsani deb beray. Turkiyada Uyghur diasporası Cumhuriyet tarixida son jihatdan eng ko'p, suhbat jihatdan eng yuqori, lekin siyosiy jihatdan Cumhuriyet tarixidagi eng barbod seviyada turg'uliq. Buning sababining eng muhim yerida yana shu dernekchilik verib qoldi. Chunki ular siyoset qildik deb chiqarib, siyosatda Uyg'urlarning ahvoli intayin bechora. Rahmat. Endi yana bir savol hamda tijoratchi bilan faoliyatchi o'rtasidagi munosabat. Bunun kirayildi hamda hammaning o'rtaq savol, eng oxirgi savol. Millatning obraziga daxl yetkazadigan mushundaq ishlar yuz berganda biz yana o'zaro oramizda ichki qismimiz jimg'izib qo'yishni tanlashimiz kerakmi yoki to'rda oshkora e'lon qilib xalqning bosiga tashlashimiz kerakmi? Qaysi Uyg'ur jamiyatiningki, diaspora Uyg'ur jamiyatining sog'lomligi uchun foydali? Xo'sh. Muqaddas xonim sizdan so'raylik. Sualga nimdep cevap versem bolki Hozir savol aniq bo'ldi. Endi mushtaq ishni o'qib qolsa, buni yanglishlarga chaplashdan bir taraf qilish kerakmi yoki buni o'tirib dadilda o'tirib tashlab xalqni vijdon savol qilish orqali xalqni uyg'otish uchun mushtaq qilsak buni ozroq bir foydasi bo'lamdi, bo'lmamdi degan boshqa. Albatta xalq ichida hal qilish kerak. Xalq bilan hal qilish to'g'ri bo'ldi-da, ammo biz hozir diasporada jidal bekchiq qanaqa hep bir-birimizni tillaydigan, bir-birimizni ranjig'ashib, birlik, barabarlik bo'lmagandan keyin ham bu ishni qanday bir taraf qilindi, ya'ni men bunga to'g'ri javob bera olmasligim mumkin. Boyami deganlar ekan, hamma ish o'zimizdan boshlandi. Beşerdeki başka milletler qarsak, en kısmı Tibetlerge, en kısmı Hong Kongliklar qarsa men bulardaki birliklik, bulardaki aşı mesela şu Abdushamalım degandek şu bir başlıqni saysa şununla itaat qilib, şununla mağdan. Ama bizde elaqi teşkilatlarning jiqligi, başlıqlarning jiqligi, amalaqi bir-birimizni yaratmaslik, bir-birimizdan qusur izlaydigan jiqligi bizdeki birlikninki yo'qligidan hamda bu ishni qanday bir taraf qilib men bunga to'g'ri narsa deyolmasligim mumkin. Ham bunga ochiq gap qilish to'g'ri kelsin. Ma'lum ya'ni Abdushamalım buni texmo. Rahmat. Xo'sh, Hasan javob berdim. Siz buni qanday qaraysiz? Uchiq to'rda e'lon qilish kerakmi yoki ichki qism bir taraf qilgan bo'ldi qilish kerakmi? Ben bununla şu Abdurrahim muallimninki bir qancha yil burun şu Fidoila Ikromovda çıkıp sözleyen hem üstü birlik kurumuz degan videolarını ko'rgandim men. Men shu vaqtda nihoyat xursand bo'lgandim. Üstü birlik qurilsa, hamma odam o'zi xohlaganini so'zlay olmaydigan bo'lsa, o vaqtda bizning ishimiz yaxshi bo'lishi mumkin degan bir arzu umid tutdim. Bir kunisi
bir narsa ko'rib qoldim, chiqib lekinlamla 63 tashkilot Dunyo Uyg'ur qurultiyiga bayat qildik degandan keyinlamla men shu yerda shu dunyoda tugishib ketgandeklamla menga dunyo ko'zimga bir qorong'ilik ko'rindi. Nima shunday deysa degan chaqda bizga xuddi shu tashkilotlarimiz namusini Xitoy qurib bergandeklamla his qildim men shu vaqtda. Nima degan chaqda bizningki millatimizning bir yerdan ovoz chiqarib qilishni xohlamaydigan Xitoy Türklik yıllamla 63 teşkilat biz Dünya Uygur Kurultayı'ya beyat kıldık diyendiğin ki yıllamla 3 şahsınınki milletimizin meselesini kandak hal kılımız da tirişçallığını şeydilamla bekavuk etti. Kim bilen kıldı bunun uzunu? Bunu milletle kılış gerek. Millet bizninki işimizni kıldığan insanlarla çıkan vakti o insanlar bizim işimizni kılalaydı. Şunun keyin bizningki ishimizning naqadar tasligining o'zini bu ishni qilib g'alaba qilishimizninki favqulodda bir qiyin ekanligini men shu vaqtida his qildim. Endi buningga yana Abdush muallim eng yaxshi qanoatlanarli javobni bizga berdi. Masalan, tor dunyosida Muqaddas xonim degandek butun fasod ko'p. Biz mana xato qildi desakmi, to'g'ri deb yozdigan odamga o'xshash xato qildi deb tillaydigan odamning jihlar o'xshash odamlar-chi. Shunga o'tirdiki jadal tugmaydi bizda. Rahmat, xo'sh Abdurashid muallim. Oxirgi sizning bu Muqaddas xonim bir narsa demoqchi. xo'sh. Ay, yo'q, ma'lum sizningki pozanlar. Tamam. Sualını bir tekrarlı bitirme. İsimde var yeni bir savol. Dedik mustaq millatning o'rtaq manfaati, qimmat qarashi, g'ururga, obraziga daxl yetkazgan mustaq ishlar yuz berganda biz bunda ishlarni kim xatolik o'tkazib qolgan bo'lsa, yangi ishlar kim? İctimai meseleni hal qilgandek shakllar bunda yangi ishlar hal qilayotganimiz yaxshimi yoki to'g'rida oshkorlab, ma millatning bir igisi va millatni xalqdan tarkib topgan xalqmi birini deb baqsam, xalqning vijdoniga savol qo'yib, o'tirib tashlashimiz yaxshimi? Qaysi Uyg'ur jamiyatining sog'lomligi uchun foydali? Ana keyin mushundaq yozilgan tanqidiy yozma bir narsalar sizcha pishti basat g'ayvat shikoyatlar kerak bu. Xo'sh. Siz Gollandiyada yaşavatsız, Muqaddas Hanım Angliyada, Esencan Germaniyada. Bu devletlerde, medeni devletler degan devletler, Türkiye'nin medeni devletlerininki çigrası da, manda bir gap var, transparan deydigan, süzüklük. Qanchaki taraqqiy madaniy jamiyat bo'lsa, hech bir narsa yoshirolmaydi. Bizda bir so'z bor. Qo'sqonning og'riqi bo'lmasa, tavuz yeyishdan qo'rqma deydi. Har qanday narsa oshkor bo'lishi kerak. Hatto kishilar, masalan, Facebook'tan gap qilindi-ku, ijtimoiy Uyg'urlarning mutlaq ko'pinchisi shu Facebook'da oshkor ismi bilan chiqib, o'zining dadisi qo'ygan nomi bilan, bo'si unvoni, o'qigan narsa bilan masalalarga fikr qatnashtirsa tamoman bo'ladi. Lekin hozir Uyg'ur jamiyatida qanday degan chog'da og'zi borning hammasi qopshiydi. O'zining nomi bilan emas, o'zining oshkor ismi, adresi bilan emas, nima o'qiganligini bilgili olmaydi. Masalan, ko'pincha meni toniysizlar, men Facebook'da yo'q. Lekin men Twitter'da bor, har kuni bor Twitter'da men 16 mingdan jiq meni ta'qib qilganlar var. Twitter'da men ko'pincha turkcha, inglizcha, uyg'urcha, xitoycha u yerda bor. Twitter'da uyg'urlik yo'q. Chunki u yerda Facebook'da qilgan bag'arizlikni, adabsizlikni ayad qilolmaydi. Endi 2019'da, 18'lerde Pidai ekranda men bizning xalqimizga sog'lom diaspora qurish uchun putimiz put, qo'limiz qo'l ulash uchun oddiy bir gap qildim. Nazariyadan tushuntirib bo'lolmagandan keyin qo'yni qassob so'ysin dedim. Biz hamma ishni qilolmaymiz. Qila oladigan, eng yaxshi qila oladigan bir sohalar. Uni qilishimiz kerak. Buni bayan Esencan cevabını berib oldu, Muqaddas xonim berib oldu. Qildimidi? Üstbirlik dedik. Bunu qildimidi? Pettiqlab aşağı birinin badek biz degandan keyin biznasi resim logoni chiqarib qo'yib, yine o'zi bilganini qilib yuriydi. Yani şu 10 yıl burunqi nadin kelganligini biz biladigan.
nereden maaş aldığını biz bildiğin, halk mı bildiğin, aşılar yine şu nimenin beşidir. Aşılar. Goya hemmesin bildiğindik. Ya üzerinin Uygur tilini tüzük sözleyemeyse, vatanda bulavatkanını bildiğin seviyesi, vatandan ayrılgan çağdaki, vatandık çağdan bulup işkigallık natayın, köpüncüsününki. Şu anda bir yerde çokum aşkarlaş gerek. Bu aşkarlaş diyen gep ne? Bek müsbet bir gep emas ameliyette. Bu sosyalistik bir gep. Cemiyet nim bolgan boz, halkның biliş erkinlik var. Bugün biz dijital çağda yaşavatımız. Medyanın nimegi paydası var. Medya, muşunda cemiyetin bulavatkan hem işini objektif bir şekilde özü sözlevatkan tildeki körürmen tanışıgıçıga eksettiriş mecburiyeti. Efsus, bizde müstakil medya yok. Mesela sizinkini medya diyemeyimiz, ekran. Sizinki o şey bir kançı ekran müstakil şekilde kılıçkan. Lekin 4-5 edem işleyilgan burmuş kanallar var. Dernek kanallar bunlar. Özününki aşının maktaydıgan, aşınınki menfaatik paydalık nasıldan çıkarırdı. Mesela en addisi değil, bu 2024-25'teki yıllık cinsi parakendiçilik, zinakorlukla alakadar paskeni işlerini ne İstiklal ne Dünya Uygur Kurultayı kanalları bunu beğendi. Ne bunu muzakir münazir kıldı. Mesela. Bu degen bir cemiyetki intayin set iş, bu halkara degen o kadar çoğun golgul peyda kılgan mesele. Nime için Uygur cemiyetinin bunu biliş hakkı yok. Veya ki bugünkü bulunavatkan mesele. Bula eğer oturgu çıkarılmışsa kişilerin uyuşusu ölüm aşkarı olap bu bir nimege rakka bir yukumluk keselge aylanıp ketiş mümkün. Hiç olmagan bilingen çağda ölüşünü halamagan, meynet ulaşını halamagan, pak, cesur yaşaşını halaydıganlar o meynet, kisel, napaktan uzak turuşu mümkün. Az bolsun. Tesir buludu. Kılıç gerek. İkincisi pitni pasat gelip bu nimenle değilse pitni pasat deyilgalı bir mikrop bulucu. Onu özel o kuskunun ağrıkı bağlı. Pitni pasat deyil yok nesini oturuşuna yok nesini. Sizni davatqanlar, agar sizin qilayotganingizda pitni pasat davatqanlar olsa, cho'qim shu ish bilan bir ticariy, siyosiy bir o'rtoqlikqa bog'liq. Qo'shqinning og'riqi bog'liq. Siz obyektiv narsa bilan proaktivlar o'tirg'i chiqargan narsaga birisi pitni pasat desa, u chatoq kishi. Chunki paksiz, amaliyatsiz bunda bir narsa o'tirib chiqarsa u pitni pasat bo'ldi. Lekin hammani pitni pasat deb o'zini nimaga chiqarib olgan bu intayin diktator zolim taqdimi nimacha o'ylagan chog'da ma'lum tarafdan boshqarilgan va yoki nimaga birliksekka xizmat qildiganlar bo'lishi mumkin taqdimni echib aytgan chog'da. Rahmat, Abdurahman Mishada gapingizni bir narsa qo'yg'im keldi. Ba'zanlar yozadi, narsa yozsamda tanqid yozmini. Sen bir obdan namoyish qilyapsan, net yo'q bilan ishlar aralashib, oshxon to'g'risida uni tanqidlab, buni tanqidlab yozibsan, zehning isrof qilyapsan, undan narsa kirib nima qilsa, ay Xitoy qarashchilar kim namoyishni qilib o'stamamda, sen pishni qo'yib ketding hozir deb bunda hujum qildiganlar bo'ldi. Men sizcha siz bir jamiyatshunos va ortiqcha aralashib qo'yapman dem. Mushta. Elbette siz ba'zida o'zingiz ham ishga chepilib olasiz. Cho'qim ma'lum sohaga siz eng yaxshi qilgan ish dan maydonida mardu mardani tug'anligingiz. Hech bir Uyg'ur aktivist bir boshlagan harakatni 3-4 yil davom qildirolgani yo'q. Bu siz eng yaxshi qilgan ish shu. Hamda ba'zi siz biladigan ish var, bilmaydigan ish var. Mesela bayan ben sizin tanqid qildim-ku, medeniyet bilan kültürning farqini bir türlü kallangizga yerlashtirolmadik. Dernek bilan teşkilat ne der? Mesela teşkilat degan muntazam bir kültürü var, bir narsa teşkilat. Bu Uyg'urning qurib olgan 3-4 yillik ag'ini bir yer kelib qilib olgan o'pqat cho'qqat narsani teşkilat deysiz, siz yashayotgan davlatdagi Ruttayning yoki Denk partiyasini nima deysiz, teşkilat deysiz, boshqa bir narsa. Bu sebeple onda ba'zi tanqidlarmi menimcha sizga foydali. Siz o'zingiz yaxshi qila oladigan, siz nimani yaxshi qila olasiz? Masalan, bu sohada bir nimaga kirsangiz, oxirigacha keta olasiz. Bu yaxshi. Lekin nurg'ay odamning ichini siqib qo'ydi. Chunki toz jiq bizda.
siz o tarafdan. Bu bir qancha işte izchil mangsangiz bo'ladi, lekin boshqa ishlarga, masalan, sosyal medyada var bu LGBT yoki nimeti başqa siz ancha mutaxassis olmagan, ularga kirmam. Bir qancha yaxshi qilayotgan ishda mengayversangiz bo'ldi. Obzorchiliginiz yaxshi. Bir masalani aydınlashtirish uchun qidirib tektigacha ketishingiz yaxshi. O namoyishdagi mavqeingiz yaxshi. Şuna siz bilan moslashib, paslashib ma'nolaydigan Uyg'urlarni intayin az bo'lishi, bu intayin tabiiy. Rahmat Abdurashmonli, muqaddas xonni mana shu to'r uzib ketib chiqib qolibdi. Ya tugitida vaqt. Tugidi ham oxir qisman zodi yepilish nimasini qilib o'tay. Az ko'rmanlar bugun biz nihoyat echinishli, ammo sukut qilib turg'il bo'lmaydigan bir qator realliklarni munozir qildik. Biz shuni tunib yetdikki, tijorat faqat pul tepish emas, balki bir millatning yuz obro'yini saqlash ekan. Rizqni Xitoydan emas, yaratquchdan Allohdan topilgan g'ururlik savdogarlar, oshxona xo'jayinlarmi millatning o'g'lonidir. Ammo pul uchun zolimning tilini tanib, milliy da'voning qadr-qiymatidan dafsana qilganlar xalqning nafratiga va tarixning so'tiga duch keladi. Shuning bilan birga da'vo sepidagi tashkilotlarimiz va rahbarlarimizga shuni eskartamizki, xalq sizlarning qadaminglarga qarab baho berdi. Milliy g'ururni dafsana qilganlarga keskin pozitsiya tutish da'voning ishonchisini qo'g'dash demakdir. Biz Uyg'urlar ustida erkin dunyoda yashayapmiz. Agar biz bu yerdami o'zimizni Xitoyning ro'yi qullugidan ozod qila olmasak, vatanimizning ozodlik to'g'risida so'z aytishga haqqimiz qolmaydi. Tanqid bizni tuzaydi, hushyorlik bizni saqlab qoladi. Bugungi qimmatli vaqtinglarni chiqarib bu suhbatga qatnashgan hammanglarga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Aziz ko'rganlarimizmi shunday yaxshi imkonslarni yezib program yaxshi bo'layotganligini deb rahmatini bildirdi. Ondan bugungi suhbat programmamiz mishagichi bo'lsin. Qolgan yana oldimizda yana yangi suhbatlarni o'rinlashtiramiz. Hammanglarga Allohga omonat, qimmatli vaqtingizni chiqib qatnashib berganinglarga ko'pdan ko'p rahmat. Bugungi suhbatimiz oxirlashdi.